Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Agar yaxshi eshitilmayotgan va ko'rilmayotgan bo'lsa, unda men boshqatdan kiraman. Juda ham muhim mavzu. Har doimgidek hech kim yo'q mana. Axborot mafiyasi juda ham qattiq kurashga kirgan. DXXning zobitlari xalqning puliga olgan butun oborudovniyalar, ustanovkalar, hamma narsa bular qo'lida. Demak, tushunarli. Boshqatdan kiraman, chunki hech kim kirmayapti. O'ta muhim mavzu. Mana endi kirishni boshladi. Axborot nimasi? Mafiyasi. Hech qayerga bora olmaysan. Artistlari, rejissyorlari. Dunyo performatsiya bo'lyapti. Dunyo performatsiya bo'lyapti. Bu narsa bu aniq oldindan aytilgan ma'lumotlar. Bu narsa bo'lyapti. Men tushuntirdim. Faqat biron bir xabarni qadrliligi ikkita narsa bilan asoslanadi. Mantiq bilan yo fakt bilan. Palon yerda paloncha aytgan yo palon kitobda yozilgan bu hech narsa emas. Na u ilmiy emas, na u fakt emas, na u mantiqqa to'g'ri keladi. Bizni turkiylarda necha yuz yillar tarixi yo'q, tili yo'q, qadriyati yo'q, yarim yovvoyi hayvon dedi. Va o'shanga olib tushib qo'ydi mana hozir. Mana o'z kelajagini yo'qotishyapti. Oliy ta'limga artistlarni qo'yib qo'ygan. Basharasini qaranglar uni, basharasini. Simirib haligi nimaga boqlaydigan novvosga o'xshab semirib ketgan ana shu Toshqulov basharasini ko'ringlar, men uzr qo'shilmoq ichida aytyapman. Semirish degani bu nagli bo'lib ketganini aytamanda. Men sizlar aytishlaring mumkin, mana siz hech bo'lmasa oxirgi 2 yilda tanqid qilganingiz uchun ular ijtimoiy tarmoqda paydo bo'ldi. Yo'q edi, ta'lim vazirligida hech narsa yo'q edi. Men o'sha 5-mi o'rinbosarini haligi nima IT va yoshlar bilan ishlash 5-6 o'rinbosarlari ham bor. Vazirda yo'q, birinchi o'rinbosarida yo'q, innovatsiya o'rinbosarida yo'q, bir narsa o'rinbosarlari ham ko'p bo'lardi. Bitta bolachani qo'yib qo'ygan oxirgi nima? O'sha tatuni bitirgan bitta bolachani qo'yib qo'ygan IT va yoshlar bilan ishlash. Mana shunda bor deyishdi keyin. O'zi haligi men tanqid qilib chiqqanimdan keyinda. Endi qolganlari ham eski akkauntlarga qo'yaveradi, axborot mafiyasi. Любой odamni nomini yozib qo'yaveradi, necha yil oldin ochilgan brandoyerni tiqib qo'ygan nimalarga. Endi hozir nima bo'ldi? Hozir PR-chiga aylandi bu Toshqulov. Shunaqa nagli, oddiy bitta savolga javob ber, Toshqulov. Abduqodir Toshqulov. Men necha marta aytganman. Necha yillardan beri aytib kelyapman. Jahon standartidagi ta'lim kontentlarini o'zbekchalashtirib qo'yish kerak. Tamom assalom. Hali ham muxtaqassisi yo'q. Nima uchunligini tushuntirganman. Bizda bozor iqtisodiyoti bo'lmagan, planli iqtisodiyot bo'lgan sovet davrida. Demak, iqtisodiyot hamma sohasi bo'yicha kadr tayyorlovchi mutaxassislar yo'q. Biznes, xususiy biznes bo'lmagan. Demak, biznes menejer, biznes administration, bank, bir narsa yo'q unda ham. Faqat biz o'quv dasturlarini velosipedni qayta kashf qilmaysan-ku. Shundaycha qabul qilish kerak edi. Bular qilishmadi. Sababi ikkita bo'lishi mumkin. Bular o'ta salohiyatsiz, ilmsiz, faqat o'g'irlik bilan ovora. Yo ataylab qiladi. Ikkinchisi undan ham strashni. Ya'ni xalqni ilmsiz bo'lishini, ya'ni faraz qilinglar, men bitta oddiy misolda aytaman. Ha, deb har xil misol keltira olmayman. O'sha kartoshka yetishtiradigan dehqon ham o'sha bozorda qaysi kartoshka yaxshi o'tadi? O'shani ishlab chiqaradi. Bozorda kasod qiladigan, hech kim olmaydigan tovarni ishlab chiqarmaydi, urug'idan boshlaydi. O'sha bozorga o'tadigan urug'da ekardi, mehnati zoya ketmasin deb. Bir yillik, bir necha oylik mehnati zoya ketmasin uchun o'sha bitta dehqonchani aqlini ishlatadi. Bular 35 millionlik mamlakatni har bittasi 4 yil, 5 yil, 6 yillab o'qiydi haligi medinistlar ham, nimalar ham, magistr. Bular birontasi jahon standartida emas, ya'ni jahon bozorida o'tmaydi bu kadrlar. U qancha pullar, mablag'lar bu PR qildi haligi Navbahorgami kimga? Biz mana shunaqa 2.5 yarisli kravatlar qildik. Muammoni hal qildimi? Toshqulov
Abduqodir. Bu o piaring hal qildim, bu yil undan ham battar bo'lib ketdi-ku. A buni hal qilishdi, men aytgan usuli bor, uni qilmaydi deb. A uni o'rniga nima qilish deydi bu? Mana Turkiyada oliy ta'limga hamma o'zini tashlamaydi. Nimaga bizga o'zini tashlaydi ekan? Buni ham tanqid qilib tushundim. Endi dumbil kalla desam hozir juda ham nima bo'ladi-ku? O'tmas. Hiç qaysi dunyoda bunaqa narsa yo'q-ku. O'zini molini yomon deydi, o'zini tashkilotini bizga masalan bizi tovarimizni omon yoki bizga nimaga odamlar magazinimizga kelaverar ekan deyayotgan deydi. Oliy ta'lim vazirligi nima uchun odamlar oliy ta'limga intiladi deb turib, uni xafa bo'lyapti. Oliy ta'limni ko'ryapsizmi? U o'z o'rnida emasda bu odam. Bu faqat pulni aqabaqa qiluvchi. Ya'ni pul yuvuvchi. Byudjet pullarini yo tarzga o'g'irlagan olingan pullarni qog'ozda remont qildi, universitetga bunaqa ketdi. Bir narsalar qildi, remont qildi deb turib, nima qiladi? Qo'l qo'yib beradi xolos. Bu ham mayli. Jahon standartiga o'tish kerak. Millionlarni bepul onlaynda o'qitish kerak. Hech qanaqa mablag' ketmaydi o'qituvchilarga. O'sha top universitetlarda kontentlarini o'zbekchalashtir degan bitta buyruq bo'yiladi. O'sha baribir ham ustama haqqi deyilyapti. Qayoqdagi hech qanaqa ilmga ilmdi isi yo'q maqolalarni ko'paytirganlarga o'shaligi maqolalarni ko'paytiringlar degan o'sha ular o'zbeklarni maqolalari chiqqan jurnallar ham yopilib ketgan yo bo'lmasam o'sha reytingli jurnallardan chiqarib tashlangan. Faqat shakl, imitatsiya. Men hammasini men sotsialni tadqiqot qilyapman-ku, men osmondan olayotganim yo'q-ku. O'sha deputatlar qaysi nimalari, partiyalar qaysilariga sizlar qo'llaysizlar? Bironta ham chiqmadi-ku. 100% hammasi nelegitimni. Men hozir odamlarni qo'zg'ab, inqilob, urushga emas, muammolar odamlar ichidagi narsalarni ochib tashlayapman. Yiringdim deb ochyapman xolos. Yiringmi deb ochib yuboryapman xolos. Buni tuzatish kerak buni do'stlar. Toshqulov nima endi? Toshqulov yaxshi odam bo'lishi mumkin. Albatta men bilmayman, u bilmay choy ichmaganman. U satrash bilan choy ichadi faqat. U o'zini ishini biladimi? Balkim biladi, buni ham bilmayman. Muhimi natija. U hech narsa qilmayapti. Ha, endi uni orqasida turgan o'sha siz aytgan katta kalamushlar, pul yuvadiganlar yoki masalan xalqni bilimli bo'lishni xohlamaydiganlar shularni buyrug'ini bajarayotgan. Buyrug'ini bajarsa ham unda ayb bor-ku. Unda tanlov bor-ku. Yo'q, men buni qilmayman. Mahmudjon Qo'chqorov aytgandek, u cho'zib o'tirmayman. Mana endi hozir kredit modelga o'tyapmiz deb, o'sha men chiqqanimdan beri sekin-sekin o'tyapti. Uni birdaniga o'tkazish kerak. Birdaniga hamma narsani period qilib qo'yish kerak, tamomasini. Uni piar uchun aytganim yo'q men haligi turkiylarning yangi to'lqini prezident tomonidan 3-chi renessansga piar qilib chiqsin deb yoki millionlarni jahon standartida bepul gastrobayterlar hamma o'qisin, diplom beraylik va uni litsenziyalik deganda million dastur chiqilib yoki masalan bu yerda bayroq yo'q, inson qadri deganda inson qadri yili faqat piarga ishlatishadi. Shundan men nima qilaman? Men indamay o'tirishim kerak. Meni hozir o'g'lim ham aytyapti. Men Ma'ruf akam, akamni, u katta o'g'limni aytyapti. Qizimni, ayamni, Qama shahar ekan ular, DXXchilar deyapti. SMBda yozgan DXX demoqchi. Yaqinda hammasi javob beradi qilgan ishlariga, shu paytgacha bundan keyin. O'sha DXXni ichida ham men o'zim ham bilaman, juda ham millatparvar, vatanparvar bilib turibdi ular ham millatni jar yoqasiga olib kelib qo'yganini. Mana bu Ukraina urushi urushining qanaqa yakunlanishidan qat'iy nazar. Hech qanaqa muammo yo'q. SMB performatsiya bo'ladi. Maqsad o'zi shu. Faqat shu uchun bo'lyapti urush. Qolgani hammasi даже buni asoschilar, ya'ni rivojlanmas formulasi asoschilar o'zlarini o'rnatgan rivojlanmas formulasini SNG mamlakatlarda. Nima uchun demontaj qilishni ham aytdim. Ya'ni Xitoyda ekspansiyasi ularni hisobi kuchayib ketmasligi uchun. Ya'ni ular uchun hozir g'arb uchun yoki o'sha g'arbni g'arbni tepasida turgan dunyoni boshqarayotganlar uchun nima yo'l bilan bo'lsa ham mustaqil g'oyali subyekt bo'lish kerak SNGlar. Shu jumladan Markaziy Osiyo, shu jumladan O'zbekiston. Ular uchun ikkinchi darajali u diniy islomiy mamlakat bo'ladimi? Va Eronga o'xshagan o'shanda ham o'zini oyog'ida turadi. Mustaqil nimasi bo'ladi, siyosati bo'ladi. Yoki bo'lmasam Xitoyga o'xshagan yoki sobiq Sovetga o'xshagan Sovet kommunist, kommunist ham qadi qudrati bo'lib ketgan, urushdan keyin pachag'i chiqib, odamlari qirilib ketgan bo'lsa ham
dünyanın en güçlü memleketleri derecesine çıkıp rekabet bardaş bo'lgandi G'arb bilan. Yani g'oya xalqlardi. Demek komünist bo'lardimi, dini bo'lardimi? Dini bo'lmoqchi bo'lsa ana nimadan foydalanadi? Talibonlardan foydalanadi. Komünist bo'lmoqchi bo'lsa Putindan foydalanadi. Putinni qo'llab. Demokratiya bo'lmoqchi bo'lsa Ukrainani qo'llaydi. Farqi yo'q. Uchalasi ham g'oya. Umumiy insoniy jamiyatni ma'lum bir shaklda ishlashini ta'minlovchi nima desam bo'ladi? Mafkura va nima? Tuzum. Ular uchun eng xavfli hozirgisi libaya biznes qarasa hech qanaqa nima yo'q, real na g'oya bor, na bir yo'nalish bor, na bir nima desam bo'ladi? Qadriyat bor. Hiç narsa yok. Lübaya bizim kardeş. Hemen narsa alınan satıladı. Bu en aşağıdı. Çünkü Lübaya düşman katta pul bergen bunlar satılı uğradı. Karz verip durup, at kat kılıp durup, ot kızı koyu uğradı. Hazır kim şuna kıla olardı? Hıtay kıla olardı. Uşan için bunlar bunu koymaydı. Bu matematik, anık geçim. Sinyarsızlar mı yapıp geldi? Şimdi endi menga yozgan o'sha o'g'limga hamma sizlar olayni tushsam, o'zingni bos. Hech narsa qilish olmaydi. Qo'lidan hech narsa kelmaydi o'sha DXQchilar. DXQchilar ham biladi, qolaversa. Ular biladi, men hech qachon inqilob qildi demayapman. Men aynan Qirg'izistonni misol keltirdim. Inqilob qilganda ham qon to'kiladi, yo'qotishlar bo'ladi, lekin hech narsa o'zgarmaydi. Urush bo'lsin demayapman, boshqa demayapman. Men oldindan ogohlantirayapman bo'ladigan narsalarni. Oligarxlar pul olinadi dedim, olinish boshlandi. Urushdan oldin aytdim. Noyabr, oktyabr, noyabr oylarida, dekabrgacha aytib keldim. Urush boshlanguncha rosa aytdim-ku, pullaringni olinglar, o'zimizga investitsiya qilinglar, pulni egasi bo'linglar. Na korrupsionerlarning sochidan to'kilsin, na xalqni, na mamlakatni, na boyliklarimiz yo'q qolmasin. O'sha nima bo'lsa bo'ldi endi, o'shalarni qaytaraylik, kechiraylik va o'zimizning iqtisodiyotimizni mustahkamlaylik dedim. Kim biz nimaning o'rtasidamiz? Materialni o'rtasidamiz. Biz faqatgina kadr qayta ishlaymiz. Ya'ni kadrlarni sifatini oshirish hisobiga qo'shimcha qiymat yaratamiz. Buni ham tushuntirganman. O'sha millionlarni beplonlar. Abduqodir Toshqulov biladimi? Biladi. Men yuborganmanmi? Yuborganman. Unda hattoki ijtimoiy tarmoqda ham yo'q edi. Bular faqat bularga buyruq shunaqa. Sen mana shuni gapir. Aytapman-ku, rejissyorlar boshqaryapti sahna. O'zbekistonni sahnaga aylantirib oldi bu Allamjonni ko'rsaganlar. Bu real hayot sahna emas-ku. Tushunyapsizlarmi gap qayerda? Agar biz o'sha qoloq xalqlar bo'lsak ekan, ha endi biz shukr qilishimiz kerak. Biz dunyoning ilm markazimiz. Hozir ham bolalarimiz asoslayapti. Men buni oldindan aytib kelyapman. Ha, meni gapim asoslanyapti. O'sha shaxmatda ham, oltin medallarda ham undan oldin aytgan, sportdan ham bizning bolalarimiz endi jismoniy eng yuqori ko'rsatkichda. Undan eng undan ham muhimi yaxshi yashash uchun intilish salohiyati hamma joyda bizniklar ishcha o'zini ko'rsatadi. Lekin shunday xalqni shunaqa qulga aylantirgan bu tizim, men konkretni bitta familiya bilan, ism bilan aytganimda foydasi yo'q. Chunki hatto prezident ham bu tizimga qarshi o'zi bir narsa qila olmaydi. Faqat uni olimlarni eshitish kerak va olimlarning fikri bilan hammaning fikri qayta shakllanishi kerak. Hozir men o'g'limni gapiga eshitib, ha, meni uyimdagilarni qamaydigan, boshqa qiladigan deb jim bo'lsam, yana ertaga men aytayotgan narsa kelsa odamlar hammasi go'sh bo'ladi. Ukraina, mana Rossiya, slavyanlar, men aytdim, bu urushni maqsadi butunlay boshqa. Odamlar aytay, 3 kunda bosib oladi, unaqa bo'lmaydi dedim men. Bu urushni maqsadi odamlarning miyasini, fikrini performatsiya qilish. Jamiyatni performatsiya qilishdi. Birinchi yo'li odamlar fikri. Umuman har qanday urushlar axborot bilan boshlanadi va axborot bilan tugaydi. Axborot asosiy vosita bu yerda. O'sha urushda o'sha qizigan fazasi ham shu o'zini o'sha axborotini to'g'ri ekanligini boshqalarga singdirish. Ha, axborotni aytaveradi, u bu qo'li baland keldi, bu qo'li baland keldi, farqi yo'q. Xalq qayta shakllanish kerak fikri.
xalqning fikri, qarashlari shakllangandan keyin jamiyat shakllanadi. Hozir odamlar hech narsaga ishonmaydi. Ish shunaqa qilyapti axborot mafiyasini forsistlari. Nimaga men forsistlar deb? Fors endi o'sha fors parastlar deganimda. Ya'ni bizga ataylab singan turkiylikni yo'qotish uchun forsiylik, fors parastlik nima qilingan? Bu haqida ham ko'p maqolalar yozganman. Ya'ni bu apasning, ya'ni xavfli nafaqat biz uchun, o'sha Tojikistonda fors zabon xalqlari uchun ham nima? Chunki alohida yem bo'ladi. Men misol keltirdim, bu fakt bilan misol keltiraman. Mana 1000 yillik mamlakatni tiklayapti. Masalan, o'sha Isroilni olaylikda. Biz 100 yillik mamlakatimizga borib ko'chib borishimiz shart emas, joyimizda turib integratsiya bo'lishimiz kerak. Integratsiya qanaqa? Yevropa integratsiya bo'ldi-ku, har xil tillar. Fransuz tili madaniyati boshqa, nemis tili madaniyati tili boshqa. Dini ham har xil nimalar, xristian bo'lgani bilan protestant, katolik yoki bo'lmasam boshqa har xil nimalar. Tili nimasi bir-biriga anaqa doim urushib kelgan o'sha fransuzlar bilan nemislar, nemislar bilan anglichalar, ayniqsa fransuzlar bilan anglichalar juda ko'p urushgan tarixda. Biz tarixda turkiylar bitta bo'lganmiz-ku. Yaqinda o'sha o'rislar kelishidan oldin xonlik sultonlik, hali ko'p xotinlik arablarda nimasi o'g'ay aka-ukalar bir-birini qilib slaviy bo'lganda keyin o'sha xonliklar urushi boshlandi. Oldin xonlik sultonlik degan narsalar bu oxirgi bir necha yuzda turkiylar doim bitta bo'lgan. Uni qadriyati bo'lgan. O'shaning uchun o'sha qul bo'lgan mamluklar hattoki boshqa joyga borib davlat rahbariga aylangan. Demak, fikrda birinchi boshlanish kerak. Fikrni kim shakllantiradi? Faqat olimlar. Olimlar bo'lganda ham soxta olimlar emas. Bizdagi hali soxta akademik Shuhratga o'xshagan uni til adabiyot universitetining rektori yo'ni Abduqodir Toshqulovga o'xshagan soxta piarchi g'irt artist. Men sartaroshda aytaman, fikrlarimda aytaman tushib, uni gaplarini eshitaman, hali meni gapimdan keyin. Hozir aytyapti, kredit modelga o'tishni boshladik, o'tyapmiz deb. O'tishni boshlab, sekin yana 30 yil o'tasanmi, o Toshqulov. Uni bitta buyruq bilan, ta'lim vazirining buyrug'i bilan o'tkazdinglar. Top universitetlarda 10 talikka kiradiganda yo 100 talikka kiradigan o'qituvchilar o'z fanini o'zbekchalashtiradi. Tamom vasalam, o'shani kim birinchi muvaffaqiyatli o'zlashtirgan o'qituvchilarga ustama haqi menimcha 100%dan, chunki soxta hali hech narsaga o'tmaydigan ilmiy maqolalar uchun ham berilyapti deb qo'yiladi. Tamom, bir tiyin mablag' sarflanmaydi. Naborot o'shani qilgan o'qituvchilar ham tilni o'rganadi, tilni o'rganish shart. Ikkinchidan, o'zini fanini o'rganadi, hech qaysi bilmaydi o'zini fanini, ayniqsa o'sha iqtisodiyot bilan bog'liq, biznes bilan bog'liq, turizm bilan bog'liq juda ko'p, haligi hozir dunyoda eng ko'p IT bilan bog'liq. Bu o'qituvchilar, o'zim jiyanimni ham aytdimki, tatuga kirma dedim. Bitta yaxshi bitta kursda o'sha kurslar o'sha bugungi kundagi trenddagi nimalarni o'rgatadi-da. I bo'ldi dedim. Ha, u keyin kirmagan o'sha u bilan u kirmagan yili topshirgan bolalar o'rtoqlari tatuga kirishgan va ular bunda o'qiydi, pul to'lab yana. Kursni bitirgan bolalar, kursda bir yilligini bitirgandan keyin bunda o'qiydi. Ko'ryapsizlarmi qanaqa achinarli. O Toshqulov. Bu oliy ta'lim birontasi normal kadr chiqarmaydi. Men bitta narsani aytaman, fizika, matematika, ximiya, biologiya sovet davrida ham standart edi, hozir dunyoda hali ham standart. O'shaning uchun ximiya, matematikadan olimpiadalarda g'olib chiqyapti. Sababi tushunarli. O'sha sovet davrida ham o'sha obaronaga, ya'ni fundamental fanlarni rivojlantirishga e'tibor berilgandi. Ya'ni o'sha paytda o'qigan Mahmudjon Qo'chqorov o'sha fizikani o'qiganlar haqiqiy olimlar hozir ham o'qityapti. U o'zgarmagan, lekin bizda yo'q. Bozor iqtisodiyotiga yangi o'tganmiz-ku, mustaqil bo'lganmiz. Biznes management, biznes administration, yana biznes marketing, yana bir balolar, yana banking, economics, bular hech qaysi yo'q. Bozor iqtisodiyoti bizda yo'q. Xususiy biznes bizda bo'lmagan, demak. IT rivojlanmagan edi. Sovet ittifoqining bitta slabi tomoni IT rivojlanmagan. Ataylab buni bu siyosatchilar qilganda u xato qilgan. Biz agar informatsion texnologiyalarni, ya'ni kompyuter rivojlantirsak, odamlar fikrlamay qo'yadi. Albatta, bunda ham bir jonli tomoni bor. Hozir hamma kompyuterda hozir oddiy arifmetikani ham bilmay qo'ydi. Lekin bu orqada qolishga to'g'ri kelyapti boshqa konkurentlardan. O'shani ham olish kerak edi. Ko'ryapsizlarmi gapni? Mana meni qayerda men jamiyat uchun, mamlakat uchun, prezident uchun
yoki nima milliy xavfsizlik uchun qaysi fikrlarim xavfli? Qani aytinglarchi? Agar men juda ham o'tkir tanqid qilayotgan bo'lsam, meni fikrlarim asossizligini, yo Toshqulov haq bu, 31 yildan beri o'tkazish kerak emas edi deylar. Yo bizda lekin bozor iqtisodiyoti bo'lgan, o'shungacha ham bizda kadrlar bor edi, desin, ko'rsatsin bironta olimini. Bitta olimingni olib chiq menga. İqtisodda, falsafada, siyosatshunoslikda, tilshunoslikda, tarixda real olimlarni olib chiq menga gaplashaman. Rost olib chiqa olmaysan ekanmi? Quloq sol, olimga quloq sol. Inson tilining paydo bo'lishi nazariyasini ilmiy asoslagan yagona ilmiy nazariyaning asoschisi Mahmudjon Qo'chqorovga quloq sol, u Toshqulov. Demak, unda Toshqulovda tanlov bor. Yo'q, men buni qilmayman, meni vijdonimga to'g'ri kelmaydi deyishi mumkin-da. Lekin u PR qilib, naborot PR qilyapti, mana unda qilyapti deb xalqni aldayapti. Nima uchun bu apasi? Nima uchun ular ayblanadi? Nima uchun jazolanadi ertaga xalq hokimiyati kelsa? Men ikkita narsani aytdim, juda ham chiroyli men misollar keltiraman, tushunarli bo'lsin. Masalan, Karimov davrida odamlar xuddi o'g'rilarda, faras qiling, farqi yo'q, o'g'rilar xalq maskasi har xil bo'ladi-da. O'g'ri shaykasi, xalqni, u xalq, mamlakat, millat, umum xalq mulkiku, Sovet davrida ham shunaqa bo'lgan. O'sha millatni mulkini o'g'irlayapti. Masalan, bitta uyga o'sha mamlakat, millat uy deylik, bitta odamlar yashaydigan qishloq deylik. O'zbekiston bitta qishloq deylik. Endi kichikroq fikrlash oson bo'lsin. O'g'ri shayka, o'sha klanokratlar, o'sha kommunistlardan qolgan o'g'irlar o'g'irlamoqchi. Nima qilgan Karimov davrida? Qo'rqitgan, pichoq bilan o'qtalib, hammasini yig'latib, qo'rqitib, qamayman, sen terrorist qilaman, Qur'on solib qo'yaman, organizovat qilaman deb qo'rqitib o'g'irlashgan. Lekin ular bolalarni kitobiga tegmagan yoki bo'lmasa ovqatlari, bolalarni puliga tegmagan. Yoki bo'lmasa mana bu kelajakda sen bankdan pul oldim deb qo'l qo'yib berasan, sen nomingdan bank olaman deb kelajak qarzlarni ko'paytirmagan. Tushunyapsizlarmi? Karimov aytgan, bu yo'q, bo'ldi, bundan ortig'i o'sha jonimdan to'yib ketadi. O'sha indometr qo'rqib turgan ota-ona ham baribir ertaga o'lamiz ekan, bolalarimga ovqat qolmayapti, baribir o'lamiz ekan. Undan ko'ra kimdir tirik qoladi, bularni jazosini beray deb turib, o'zini tashlaydi-ku o'limga tashlab bo'lsa ham, erkak bo'lsa. O'shaning uchun Karimov bilgan, qizil chiziqni bilgan, xalq ko'tarilib ketadi. Xalq xuddi Qirg'izistonga o'xshab oyoqqa tursa, hammangni oyog'ini osmondan qiladi. O'shaning uchun insof qil deb turib, haligi u noto'g'ri o'zi, o'g'ri bo'yi insof bo'l. Umuman o'g'ri bo'lish kerak, u noto'g'ri prezident gapi. Vobshe noto'g'ri, o'g'ri bo'lishga o'zi yo'l ochib beryapti. Lekin o'sha shunaqa o'g'ri bo'l, insof bo'l degan ma'noda ish qilgan. Endi bu yangi hukumat davrida nima bo'ldi? Bular undan ham rivojlangan yo'lni o'yladi, o'sha o'g'irlar. Artistlarni Allamjonovga o'xshagan rejissyorlar chaqirdi. Sen mabiri xalqni chalg'itib turasan, mabiri o'yin qilasan dedi. Shoirlar chaqirib, mabiri sen she'r aytasan dedi, to'rburchak kallalarni. Ploski 100 to'rburchak kalla bolalarni chaqirdi. Sen laptop uchun mabiri she'r aytasan dedi. Laptop beramiz senga, o'g'irlaganimizni olib chiqamiz, laptopni senga berib qo'yamiz dedi. Shoirlar chiroyli haligi shoirlar nimalarni qo'ydikda, sen basharangni ko'rsatib deb o'yinga tushasan dedi. Yani, Tamara xonim o'yinga tushgandek. Hali chiroyli nima Facebooklarga qo'yib qo'yishadi, chiroyli ayollarni o'zicha. Dedi, qishloqning o'rtasida chiroqlarni yoqib o'yin qildi. Hamma qishloqlarda tomosha bo'lyapti deb chiqdi uydagilar. Endi bitta qishloqda o'g'irlik bo'lish kerak-ku. Hamma nima qilganda kayf qilib mish-mishlarni qildi atrofida, o'yinga tomosha qilayotgan, o'tdi bittasi, beshtasi zo'rlabdi. Ha, deydi. Bunday qarab turadi ular. Birontasi uylarga qarab, bunday sergakroq bo'lsa, anunga uni tomosha ham qilmayapti, she'rni ham eshitmayapti, ayollarga ham qaramayapti. Buni chalg'itinglar deydi-da, kuzatuvchilari bor-da. Keyin uni oldiga bir to'p beshtasi zo'rlabdi deydi. Va deputatni nimada pastelda bunaqa qildi deydi. Ashunaqa qilib taniqlilarni, boshqalarni mish-mishlarni tarqatadi, hamma shu bilan ovora bo'lib turganda o'g'irlaydi. Bemalol o'g'irlaveradi. O'g'irlagandan keyin ularni qarasa hech kim qarshilik qilmayapti, hech kim yig'lamayapti, qarshilik qilmayapti. Aytadiki, biz yana kelib yuramizmi bu qishloqqa? Bugun bormiz, ertaga yo'qmiz. Kelajagidan qanday o'g'irlash mumkin, deyapti. Davayt qo'l qo'ydirib olamiz, pul oldik muncha deb turib, bankdan qo'l qo'ydiramiz deb. Hali o'yin bo'layotgan, tomosha qilayotganlarga rosa o'yin qizigan paytda bunday olib kelyapti, bunga qo'l qo'ying, bunga qo'l qo'ying deyapti, hali odamlar qaramasdan qo'l qo'yyapti.
faraz qilinglar 3 milliarddan 47 milliardga chiqib ketishi bu bo'yningdagi qarz hammangdi. Endi buni hech kim sezmayapti-da. Ya'ni odamlar mask qo'yib, seriallar bilan mask qo'yib, chiroyli ayollar yuzi bilan, o'yinchilar bilan, shoirlar bilan buni nima qilayotgan fors rejissyorlar, ko'zingagini artib, tushunyapsizlarmi? Oldin Gulnorani yo'lga solgan, endi Saidani yondirganlar. Mana gap qayerda do'stlar? Men aniq bilmayman, u Allamjonovdan boshqasi ham bo'lishi mumkin. Lekin meni fikrim to'g'ri ekanligini bilib turgan o'sha DXXning ichida ham bor. Biz ertaga juda ham katta jar yoqasiga kelib qolayotganimizni odam sizga qarz beradi, Xitoy boshqacha indamay qo'yaveradimi? Qayerdan to'laysiz? Agar siz ishlab chiqarishga iqtisodiyotni kuchaytirishga eng strategik soha va obyektlarni bitirish uchun olgan bo'lsangiz, misol uchun katta ko'priklar o'sha ikkita orolni yo boshqalarni yo bo'lmasa katta zavodlar qanaqadir shunaqalar qilsangiz u o'zini oxlaydi. Qarz protsentidan ham tashqari ko'p ishlaydi, xalq ish bilan band bo'ladi, ishlab chiqaradi, sotadi, uni foydasidan to'lash mumkin. Qani ishlab chiqarish? U binolar qachon oxlaydi u? Men hattoki men apros qildim, o'sha O'zbekistonda kesilgan daraxtlarga o'sha Toshkent City'ni aralashtirardilarmi desam, yo'q, daraxtlar kerak edi bizga, deyapti. Shuncha pul ham behuda ketdi. Ko'ryapsizlarmi qanaqa? U uylar qurgani bilan infrastrukturasi yaxshi emas, suv o'sha Toshkent shahrida suv kemada yuradigan bo'lib ketyapti. Ular oddiy bitta mana shu Amerikadagi qishloqchalik ham qilisha olmaydi. Yoki rivojlangan mamlakatlar. Chunki o'g'irlikka asoslangan bu narsa. Pul yuvishga asoslangan. Ta'lim ham shunaqa. Shov-shuv qilishaveradi, lekin hech qanaqa ta'lim sifati yo'q. O'ta achinarli bu kelajakni o'g'irlash. Faqat u qarzga botirib qo'ygani haqiqatan juda ham strashni. Mana bu o'yinchilarni qilib turib, shoir, xalq shoiri, nima Zulfiyachi oltin qalam chiqib turib, o'sha o'g'irlar o'sha laptop-paptoblar berib qo'yyapti yoki bir joylarga sayohatga berib qo'yyapti. Bir-birini maqtashib layklar yotibdi. Hammasi bir-biriga qichqirib, deydi, millionga chiqsa, o'shda oldinda o'tirgan aktrislar poddershka qilish uchun, kulgili bo'lmasam sonlarga urib tentiraydi-yu, nasha chekib olganga o'xshab. Xuddi shunaqa, bir hovuch soxta olim, soxta ziyolilarni sotib olganda, informatsion avtokratni mohiyati shundan iboratda. Bular o'zini demokratman deydida, bir hovuch o'sha xabardorlarni, ya'ni nima bo'layotganidan bilishi mumkin yoki masalan xalq bunday hurmat qiladigan haligi xalq nimalar borku, ovozi yaxshi, ya'ni tanilganlarni sotib oladida, qolganlar talaveradi. Mana eng yomon narsa bu. Lekin bu o'yin allaqachon tugagan bu. Ana shu tugatish uchun o'sha rivojlanmas formulasini demontaj qilish uchun ham urush bo'ldi. Teskarisi emas. O'sha bo'lganlik uchun endi demontaj bo'ladimi? Aynan shu uchun bo'ldi. Hademe shu narsaga keladi. U xudo ko'rsatmasin, osiladi, otiladi bu nimalar. Hatto arab bahoridan ham battar bo'ladi. Men buni ogohlantiryapman. Aqlli odamlar sekin chutga tushdi, o'sha Abduvohidov, Abdujabbor aka, Abduvohidovlar juda aqlli odamlar edi. Ular sekin chetga chiqib kuzatyapti endi. Hatto o'sha tashqi ishlar vaziri bir narsalar. Juda ko'p o'zi asosiy rolda turgan haligi katta nimalar tyomni nimaga o'tgan, seri kardinal holatiga o'tgan. Ammo yoshlari ham sekin bilib turib hozir chiqib olyapti. Ko'ryapsizlarmi gap qayerda? Toshqulovga o'xshaganlar bular artistlar, u tushunmaydi ham hozir nima bo'lyapti. Ertaga javob berishim kerakmi? Men hech narsa o'g'irlaganim yo'q, men qo'l qo'ydim xolos deydi. Konkretsiya, seni vazifang nima? Bitta. Sifatli ta'lim. Sifatli ta'lim nima uchun qilish kerak? Hali xuddi dehqon sifatli urug'ni ekishganda sifatli ta'lim kontenti. Sifatli ta'limga ya'ni u kadr jahon bozori uchun tayyorlanadi. Shuncha kadr bizga kerak emas, ish o'rni yo'q o'zimizga-da. Jahon bozoriga kadr tayyorlanadigan bo'lsa, jahon standartida tayyorlash kerakmi? Jahon bozor talab bo'yicha qilish kerakmi? Yo O'zbekistonda o'sha Toshqulovni standarti bilanmi? Yo oldingi sovet kommunistini standarti bilanmi? Va aniq bugungi jahon standartini, bugungi hech bo'lmasa oxirgi 10 yilligi yo'qda unaqa narsa. Yana naglida betlari ham tirsillab ketgan, yaltirab ketgan haligi hech narsadan nimasi yo'qda bu, haligi nima deydi, xavotirchiligi yo'q, qilayotgan gunohini ham tushunmayaptida bu. Siz bitta dehqonni ahvoli qanaqa ahvolga tushadi agar noto'g'ri urug'ni ekib qo'yib kasod bo'lsa. O'zbekistonni kelajagini kasod qildingki, Toshqulov Abduqodir. Vijdoning qiynalmaydimi? Qanday semirib yurasan?
bu xalq bilib turibdi, xalqni men apros qilganman, oliy ta'lim sizlar qoniqtiraman degan 100% qoniqtirmaydi. 5 ta partiya birontasi sizlarga ma'qulmi? 100% ma'qul emas. Ya'ni nelegitivni, hamma soha tizimlar nelegitivni. Da prezident birinchi va ikkinchi yilda bir narsalar qilmoqchi bo'ldi, qildi ham uncha-muncha. Chunki unga yo'l qo'yib berishdi, o'zlarini o'ylab o'shanda ham. Ya'ni xalq qo'zg'alib, ko'tarilib ketmasin, biz hamma narsadan ayrilmaylik deb. Keyin o'zlari kelib olgandan keyin bu axborot mafiyasi deb qo'rqmanglar, biz bormiz, biz adashtirib turamiz. Biz ularni xalqni har qancha nima qilamiz deb turib, har qanaqa shov-shuvli masalalarni ko'taramiz. Har qanaqa katta rangdagilarni soxta tanqid qilamiz. Mana soxta oppozitsiyalarimiz ham bor. Mana tayyorlab qo'ydik, Alloh qulib tayyorlab qo'ydik. Mana masalan Jahongir Muhammad bizni poddirka qiladi yoki mana bu yerda namoz normamundi diniy tomonidan. Bu hammasini qilib qo'yishgan bular. Yoki mana Jahongir Otajonov bunaqa qiladi. Hammasini oldini har xil klanlar o'zlarini otalikqa olgan. Har zamonda ular planlab olgan. Qaysidir zam hokimi yo bir narsani qamashadi o'zicha. O'zlariga begona bo'lgan yoki bo'lsa даже kelishib ham qilishadi. Qutqarib olaman, boshqa qilaman. Xalqni aldash xolos bular hammasi. Realitada hech qanaqa o'zgarish bo'lgani yo'q, do'stlar. Ya'ni kasallikni davolashga harakat qilish bo'lgan yo'q, hali diagnoz qo'yilgan yo'q. Uni lecheniyasini nimasi dastur ishlab chiqargan yo'q. Nima qilish kerak? Qaysi dorini birinchi ish kerak, qaysi nimani ukol qilish kerak? Qanaqa ovqatlar yeyish kerak? Kislorod qo'shib, u kasal odamga tashxis qo'yilgan yo'q hali. Tashxis qo'yiluvchi Mahmudjon Qo'chqorov ham tashxis qo'ydi. Sistemni, tizimni butun organizmga tashxis qo'ydi. A bitta oyog'ini, yiringini gapirayotgan yo'q, tirnog'ini, qishi o'sganini. Yo, bunda rangida jondos bo'lib sarg'ayib qopti. U sarg'aygan bo'lsa, demak, jigarda. Jigarni faoliyatiga ta'sir qilayotgan boshqa narsa. Demak, novikan bilan zaharlangan o'tdi. Nima? Basharasidan ko'ringlar, Karimov o'layotgan kuni sarg'ayib ketgan. O'shali pul almashadigan kuni ham sarg'ayib ketgandi. Men o'sha Navoiy teatrida nima qilgandim. Men o'shanga e'tibor berganman. O'sha videolarni ko'ringlar, yuzlari sarg'ayib ketgan dedi. Ya'ni kichkina doza qilganda o'sha jigar eng hamma zaharli narsalarni jigar xavfsiz holatga parchalaydi-ku, jigarga nagruzka tushadi-da. Ko'proq bo'lsa o'ldiradi har qanday zahar ham. Ya'ni valiga muhim muammolar yechiladiganda berishadi. O'sha paytda o'sha 93 yildayoq uji Karimovni nazoratga olishgan. Bu nimalar? Tushunyapsizlarmi gap qayerda? Menimcha, menda isbot yo'q. Albatta menda isbot yo'q. Menda kuzatishlar bor va mantiqiy asoslashlar bor. Ba'zida ham masalan o'zimni ilmiy ishlarimda faktlar bor, tajriba qilganman. Empirikal tajribalar bor. O'shanda yo tajriba faktlari, natijalari yoki bo'lmasa mantiqiy asoslash orqali mavjud datalar, ya'ni ma'lumotlarni asoslash orqali, tabiat mantiqi orqali. Boshqa yo'q, asosiy fikr nima qilib. Hozir любой odamni aybdor qilib, 3-4 guvohni yozdirib, aybsiz degan nima qilib, u aybdor hisoblanmaydi. Hozirgi shunaqa jamiyatlarda, sotqin jamiyatlarda 3-tasiga pul bersa, pulga beradi. Karimovda ham shunaqa bo'lgan-ku. Rossiyada ham nechta o'zbeklar hech qanaqa aybsiz kimlarni o'rniga qamalib ketayotganini hozir odamlar dod deyishyapti-ku. Endi oldin din bor edi, xudodan qo'rqardi, ertaga javob bor deb soxta guvohlik bermasdi. Hozir dinni ham yanchib tashlagan-ku. Ya'ni oxirgi zamondan ham qo'rqmaydi. Savol javobdan ham qo'rqmaydi. Bular hozir nubaya biznes qarasha. Demak, o'shanga guvohlik berib qamatib yuborish ham bu ham biznes deb qarashadi. Ko'ryapsizlarmi? Maza qildim deydi. A men olmasam o'sha pulni boshqasiga berib turib, guvohlik berib qamatib yuborardi deydi. Haligi men o'sha biznes qilib yurganimda ham Umarov degani, o'sha Bob degan barba nima edi? Organizovanniy prestupnostidan nimasi Umarov degan odam, biz organizovat qilamiz kerak bo'lsa-da menga aytganda. Men ushularni faktlar bilan men siyosiy boshpana so'rashim mumkin edi, misol uchun qilmaganman. Olim sifatida u ham kerak emas, olim sifatida olishi mumkin. Ekstraordinarniy nimalar kategoriya bo'yicha u Amerikaning bir necha shtatidagi eng top universitetlarda meni materiallarim chop etilgan, konferensiyalarda obrabatsiyadan o'tgan bir necha yillar yoki bo'lmasa Yevropaning pashti barcha mamlakatlarida o'tishi mumkin edi. Albatta mumkin edi yoki ishga kirib meni ishga qabul qilardi. Demak men o'zimni maqsadim bor edi, inson tilini
paydo bo'lishi ilmiy nazariyasini yaratishmaydi. Gipoteza undan oldinroq hosil bo'lgan ilmiy nazariya. O'shani asoslashib kerak. Sal menga un uchun menga ozgina vaqt kerak. Vaqt nimadan kerak edi? Masalan, o'sha yerda ishlab yursam, oilamga ham pulim yetmasdi. O'zimga ham yo'lkiradan ortmasdi. Bitta kichkina lavozimchani berib qo'yardi, kafedramidir bir narsaga o'xshagan. I men kechagi kunduzi band bo'lardim. Nafas olishga vaqtim bo'lmasdi, pulim ham yetmasdi. Bu yerda bir kun ishlasangiz, bir oyligingizni bir kunda ishlab qo'yasiz misol uchun. O'sha paytda-da. Yoki bir yilligingizni bir haftada ishlab qo'yasiz. Butun fakultetni oyligini olaman deb hisoblaganman-da, bittasi desam bitta Said aka degan bordi, Mitan tomonidan. Men butun kolxozda nima bo'lganda, u komsorgmi bir narsa. Men butun kolxozda oyligini olyapman dedi. Hech naqa edi. Ya'ni men olim bo'lganim uchun bu narsa kerak edi. Ilmiy tadqiqotlar o'tkazish uchun menga akademik erkinlik kerak edi. Ya'ni men ertaga och qolaman, oilam och qolaman demaslik kerak edi. Yo bironta joyga ishga kirsam, menga yaxshi oylik berardi, lekin ularni ishini qilishim kerak edi. O'sha texnologiya bo'yicha. Men yo'q dedim, men mustaqil. Ha, tilshunoslik bo'yicha meni hech kim olmasdi, chunki tilshunoslik bo'yicha diplomim yo'q edi. Hali o'zimni ko'rsatganim yo'q edi. Mana endi Farg'ona, Rossiya, Turkiya va Londonda ishlarim chiqdi, qabul qilindi. Maqola va tezislarim. Doklad chiqdi hamma joyda. Aynan o'sha tilshunoslik bo'yicha. Endi hozir bossam bo'laveradi, dunyoning bu joyida chiqaveradi endi paqqillab endi. Demak, hamma narsaning o'zini sababi va oqibati bor. Men bundan hech ham afsuslanmayman. Ha, dakmutsiz qopsanda, shuncha millionlar dollar ishlarding, o'shandan qopsanda, bunaqa yo'q. Men million dollarlikka topilmaydigan ishni qildim. Birinchi bo'lib inson tilini paydo bo'lishini ilmiy nazariyasini yaratdim. O'sha Chomskiyni ham Dessuarni ham uradi. Uni olinmasa, degan choy quyishga o'tkazib qo'yadi kerak bo'lsa. Endi u haligi ko'chma ma'nodayu. Dessuar o'lib ketgan, Chomskiy men 96-97 tirikmi o'likmi bilmayman. Garvard universiteti hozir. Tamom assalom do'stlar. Endi Toshqulovga o'xshaganlarga sizlar davlina qilishlaring kerak-da. Men aytdim-ku, adresning hammasiga talab qilinglar. O, nimaga jahon standartiga? Bular cho'zaveradi bular. Hozir endi cho'zish uchun aytyapti. Mana sekin-sekin modelga o'tyapmiz. Uni sekin-sekin, mana u bitta oddiy shakl. Xuddi haligi biz mana unaqa tizimdan nima desam bo'ladi? 4 yillikdan 5 yillikka o'tyapmiz bir narsa degandek gapdi. Endi buni birdan qilinadi bu narsa. Asosiy qilinadigan narsa Toshqulov. Men yana qaytaraman. Mendan yoshda endi sensirasan bo'lar. Toshqulov quloq sol, men sizlarni ham hurmatli ham dedim. Endi hurmatini bilmaydigan Toshqulov. Bitta faks yuborgin nimaga? Oliy ta'lim muassasalariga. Va oddiy ikki qator bo'lsin. Top reytingdagi 10 talikka yoki o'zlaring tanlanglar 10 talikka, 50 talikka, 100 talik kiradigan o'quv nimalarini fanlarini o'zbekchalashtirilsin. Bu narsani amalga oshirish o'sha fanning o'qituvchisi va chet tili kafedrasi o'qituvchilari zimmasiga tushsin. Ya'ni masalan men bironta sohani iqtisodiyotmi yo bir narsani mutaxassisman. Men o'sha bironta bir top universitetni olaman. Shu iqtisodiyot bo'yicha eng yuqori qaysi? Ha, Yale universiteti ekan. Yoki boshqa universitet, Angliyadagi qaysidir universitet yoki Koreyadagi hozirgi izlanish qilaman. Endi uni ingliz tilini biladigan bolalar, studentlar ham biladi uni. Yoki masalan Google'ga kirib turib Top University of the World reytingini yozsa, rate desa chiqadi. O'shalarni olib tur, qay biz bilan bizning kontaktimiz bor. Ha, bu yerdan bermaydi. So'rab ko'rasam, beradi, bermaydi, ochiq, ochiq emas, yopiq. Yo kelishuv qilinadi, memorandum qilinadi. Shunday hozir memorandumlar to'liyot chet el universitetlar bilan hech narsa qilishmaydi bular. O'shalarni qiladida perevod qilishadi. O'sha fan o'qituvchisi yonida ingliz tili kafedrasidan o'qituvchi. Hozir ingliz tilini biladigan bolalar ulardan zo'r hozir. Ingliz tili o'qituvchidan ham o'sha fan o'qituvchidan ham. O'sha aktiv bolalarni jalb qilinadi. Ular ham maza qilib fanni chet elda standartida o'zi boshidan o'tkazadi, tarjima qilganda. Uni o'zbekchasi ham inglizchasi ham qo'yib qo'yiladi. Keyin u xuddi haligi Wikipedia to'g'rilangandek
dost beriladi, studentlar o'sha xato joyida yoki bo'lmasa mutaxassisda to'g'rilab ketaveradi. U keyinchalik to'g'rilanib, mukammallashib borilaveradi. Yangiliklar kirilib, silkalar qo'shilib. Boshida shundaycha perevod qilish kerak, standartni shakli necha soat, o'sha fan shundaycha u alohida bo'lmaydi, kredit modulga o'tib turib, bu fanlarni moslashtirilmaydi. O'sha fanlar olinish kerak, shundaycha. Ya'ni o'zbekchalashtirish kerak. Demak, o'zbekchalashtirishga vaqt ketadi. Bir necha oy, balkim bir yil ketar. Shuni men aytganimda qilmading-ku tosh qo'lib, o'sha 2 yil oldin. Endi hozir kredit modulga o'tyapmiz. O'p, PR-chi artist. Do'stlar, sizlar bunaqa passiv bo'lmanglar, biz kelajagimiz. O'sha men bitta dehqonni kartoshkasi yo butun o'zbek mamlakatini brak kartoshkaning urug'ini eksa ham 1 yil zarar ko'radi. 1 yil talofat ko'radi. O'sha kartoshkasi bo'lmaydi misol uchun. Yo paxtani yomon chigitdi, yomon ataylab bitta dushman milliy xavfsizlikni nimasini aldab qanaqadir almashtirib qo'ydi haligi eksportchimi ataylab yoki dorilab qo'ydi, chiqmaydigan qilib haligi qalpoqda semichkaning urug'ini qo'g'irib ekasan deb aldagandek bir qanaqadir dezinformatsiya qilib turib mamlakat o'sha bitta paxta eng katta dehqonchilik nimasi paxta bo'lsa 1 milliard zarar ko'rdi misol uchun endi foyda ko'rmadida bu ish narsa emas bu. Bu 31 yildan beri kadrlar har yil 4 yil 5 yildan o'qiydi. Bu kelajagi bir umr ular brak kadr hisoblanadi. Hech kimga kerak emas unaqa kadr. Shipirib yuraveradi ko'chani yana. Qurilishda ishlab yuraveradi. Diplomim bor deb bir yil maqtan, ikki yil maqtanadi. Hech narsa emas. Foydasi yo'q uni. Toshqulov vijdoning og'rimaydimi? O'y menga javob ber, o'y Toshqulov Abduqodir. Qanday qilib xalqni oyligini yeb, beting tirsillab semirib, yana nima qilasan? 1 yil emas, 2 yil oldin Navbahorga qilding biz o'quvchilarga mana yotoqxonalarni 2.5 nima qildik undan qancha pulda aqabaqa qilganini men u haqida o'ylamayman ham hatto fikrlamayman xo'sh o'sha hal qildimi hal qilmadi uning uchun nima qilish kerak edi o'zbeklarni biz ish bilan ta'minlolmaymiz u ta'minlangan bo'lardi o'sha 2000-yinchi yillarda men kiritgan taklif qilinganda endi hozir o'sha onlaynga bepul jahon standartida platforma qilib 100% onlayn 100% full onlayn ya'ni hech qanaqa o'qituvchi yo hech qanaqa odam aralashmaydi programma bajaradi buni dunyoda allaqachon bor bu narsa 30 yildan beri bor bu narsa Kapella universiteti menga yuborgan 95-96 yilda promotion bepul o'qishga onlaynda o'shanda uyimda internet bo'lganda hali universitetdan politexnika yo'q edi Toshqulov ana surishtir Simus o'zidan hali bu sut nonni nannada yurganda Toshqulovlar o'shanda do'stlar demak bu vaqt ketadi bu narsani perevod qilishga ya'ni bu Koreyadagi ham Rossiyadagilar ham hech kim bilmaydi hech kim bilmay qoladi o'zbeklar birdaniga ko'tarilib ketgan hech kim bilmay qoladi o'sha gastrobayterman deb turib o'sha ota onasini puli yo'q kontraktga puli yo'q nafaqat u bali o'rtacha yo nima vijdonli bolalarda ular masalan super kontraktlar bo'yi o'qirardiku o'sha vijdonli bolalar armon bo'lib qolmaslik uchun bu bir kelajakda kadr bo'lib o'sha yerda hech qanaqa vaqtini bekor sarflamay bekorchilikka janjalga haligi asosiy urush har xil voqealar jinoyatlar o'sha bekorchilikdan chiqardi nimadan ishdan charchaydi pul olgan bir narsalar qiladi maqsad yo'lida o'sha kompyuterda o'yin o'ynashdan o'rniga o'sha programmalarni bajarsa xuddi o'yinda keyingi bosqichga o'tganda bajarib borib и diplom o'zi sertifikat printi keladi print qilinadigan oxirgi versiyasi даже u avtomatik o'zbekistonda ulab qo'yiladi o'zbekistonda adliya vazirligi boshqa uni nostrifikatsiya o'tkaziladi nomerlab qo'yadi ya'ni любой запросni chet eldagi o'sha rossiyadagi amerikadagi shu nomerda bitirganmi desa ha bitirgan deydi o'zbekistonda adliya markazi yoki qanaqadir nimasida arxivlariga avtomatik bo'ladimi avtomatlashtirish bu oddiy informatsion menejment bu narsalarni bilmaslik mumkin emas demak shu bilan o'z o'zidan xalqimiz o'sha $1 shipirib soatiga ishlayotgan rossiyadagi yo quruvchi nimalar ofislarga sekin sekin o'tib turib $5 $10 o'tib ketadi ya'ni biz hozir o'zbekiston olayotgan
10 milyard, 20 milyard gastarbayterlar pulu bir daha 50-100 milyardga ko'tariladi. Mana qayerda hiç narsa qilmasdan. Yani gaz, bu moddiy resurslar ishlab chiqarish uchun gaz, energiya, elektr, ekologiya hamma narsa kerak bo'ladi. Qani u narsa? Yo'q bizda. Yetarli, odamlar uyiga yoqishga yo'q-ku. Yoki berishmaydi deylar. Mana gap qayerda, lekin buni qilishmaydi. Bu agar 2 2 4 mana shunaqa qilsang rivojlanadi desangiz deb tushuntirsam ham qilishmaydi bular. O o'zbek tilshunoslar mana chiq men bilan mamlaqa bo'ladi asoslash deyin chiqmaydi birontasi. Qochadi hammasi. Ya'ni soxta kratiya o'rnashib olgan, soxta olimlar, soxta qahramonlar va soxta liderlar, boshqaruvchilar. Bu bilan biz qayerga boramiz? Biz hammamiz birdaniga cho'kamiz. Bunu haligi nima desam bo'lardi bu. O'zini samoubistvaga olib boryapti-da hozir millatni. Milliy kadrlar, milliy DXXdagilar meni qo'llaydi, shuni yaxshi bilinglar. Ha, jazolaydi, uyimdagilar jazolaydi, mana o'g'lim yozibdi. Endi hamma yerda mishmishda, mana bu ham axborot mafiyasini ishi. Shunaqa qilib qo'rqitamiz, mana blogerlar qomaliyat, bular qo'rqib, endi qo'rqitmasak bo'lmaydi shekilli, bular ko'zi ochilib qolyapti deb turib, qo'rqitish axborotini tarqatyapti-da. Tushunyapsizlarmi gap qayerda? Ular o'zidan qo'rqsin hozir. Ertaga bo'layotgan narsa hammasi dumbasidan osilishdan qo'rqsin. Mana Ukraina Rossiya urush tugash bilan bu narsa boshlanadi, mana ko'rasizlar. Endi bu birdaniga anaqa bo'lmasligi mumkin, sekin-sekin shu yillarda bo'layotgan narsalar. Pulingdan ham ayrilasan, hatto joningdan ham ayrilishing mumkin. U nimalar? O'rnashib olgan rivojlanmasi ko'rmasak sonlar. Lekin men aytaman, bularda aybi yo'q, bular hatto shu o'g'irliklarda ham o'zini aqli yetgan yo'q. Bular o'zlari tushungan yo'q, hali teshik tog'araga o'xshagan, yana teshik tog'araga ega bo'lib qoladi bular. Bu saroylar, bu nimalar hammasi ketadi, yana teshik tog'ara bilan qoladi. Xuddi tushida ko'rgandek bo'lib qoladi, xolos. Agar tirik qolsa. Mana gap qayerda, do'stlar. O'shaning uchun meni qo'rqishga qo'rqitadigan asos yo'q. Men chet elda bo'lganim uchun yashirinib olib nima qilayotganim yo'q. O'sha yerda ham gapirardim. O'sha yerda ham konkretni gapirardim. Meni biladi men bilan ishlayotganlar. O'sha laborantligimda gaplashardim. O'sha kafedra mudiri o'sha laborant bo'lsa, o'qituvchilar gapiralmasdi. Men chiqib turib, unaqa bo'lmaydi. Bunaqa deb qo'lidan mailni olib turib, to'g'irlab qo'yardim. Mana men bilan ishlaganlardan so'ranglar ishonmaslar. Men agar o'sha Toshqulovga o'xshagan silliq yo'lni o'ylaganda, men tirsillab semirib, ertagini o'ylamasdan chiroyli galstuklar taqib, nima deydi? Chiroyli gaplarni gapirib, bitta qaysidir olimni gapini gapirish ham shart emas edi, men Toshqulovga o'xshab o'zimni gapimni gapiraverardim. Lekin unaqani yo'l tanlamadim-ku men, do'stlar. Men tugataman men bu nimani, cho'zilib ketsa ham foydasi yo'q. Domla, bular sizni teng kelin Muhammad Abdulatov. Kecha bittasini ko'rib qoldim, Abdu deganingizga esimga tushib ketdi-da. Haligi bu bizni nimalarni o'zgartirgan sovet davrida ismlar bu yoqqa kelsin degan deb turib, men o'shanga bo'lmagan gap deb yozib qo'ydim. Abduni bir narsa. Давайте Abdu degan narsani men tushuntiray. Uzrda endi nima? Nurmuhammad Abdullayev. Abdu degan so'z Ab degani aytdim-ku, Rab degani R bo'ladi, amalga oshirish bu. O'sha hayvonlarga o'sha subyekt bo'lgan. Ab ota dedim-ku, Ab, Abbad, hattoki yahudiylarda Rabbay deydi, R Abbay deydi o'sha liderlarini, ya'ni diniy liderlarini. Yoki Rob deydi. Biz ham yo Robbim deymiz-ku, yo Rab deymiz-ku. Ota degani endi qarang-da. Ota bu Ibrohim payg'ambar. Turkiy. O'shaning uchun bu arab ham emas, yahudiy ham emas degani, chunki u turkiy bo'lganda. Uni xotinidan bo'lgan, ya'ni uni nimalaridan bo'lganlarni ota tomonidan qarindosh hisoblaganda, o'shanda Rab ota tomonidan deganda Ab degani. Lekin uni ikkinchi ma'nosi qul deyishadi hozir rus tilida. Chunki ular bevosita bo'ysunganki turkiylarga, hattoki mamluklar davrida mamluklarga bo'ysungan o'sha arablarda o'zlari qul qilib sotib olib ketgan nimani? Shu mamluklarni sotib olib ketgan, o'sha keyingi mamluklar haqida gapiryapmanda.
Lekin o'shalarning davlati tepasiga chiqib qolgan, ularga xizmatkor bo'lgan arablar. Yo, endi oldingi Ibrohim payg'ambar davrida o'sha, demak, ularga xizmat qilgan-ku. Turkiylarga, demak, lekin uni turkiy hisoblanmaganligi uchun ota tomonidan, baribir ham turkiyki otasi, o'shuncha arab, o'sha joy ra o'sha amalga oshish, ota tomonidan amalga oshirilgan, ota tomonidan paydo bo'lgan degani. Abdu degani ham ota ab, d tana, odamlar, odamdagi d bor-ku, d odam, odam momo xonning qorni-ku, homilador bo'lgan, ichida bola bor-ku odam. Endi qarang, abdu degani otadan d tana, ya'ni odam u tushgan degan, u pastga ketadi-ku yoki to'plangan, bo'sh ku haliga suv so'raganingiz. Odamlar to'plami yo to'plangan odamlar, tushgan tug'ilgan odamlar, ota odadan tug'ilgan odamlar degan adu. Tamom masalan boshqa ma'nosi yo'q. O'zlaricha qul deylar, xuddi arab degani ham ota tomonidan degani, bu semantik ma'nosi. Uni keyingi pragmatik ma'nosi, ya'ni kontekstlashgan ma'nosi, ha, demak, arablar turkiylarga xizmat qiladi. Demak, bular rab deganda ajoyku rab. Rab o'sha ota tomonidan o'zi ma'noda. Lekin uni ma'nosi o'zgargan. Ya'ni xizmat qiluvchilar ham o'sha ota tomonidan bo'lganlar, lekin ota tomon ona tomonidan emas. O'sha xizmat qiluvchi, o'shaning uchun hozir rus tilida rab deb keladi. Abduni ham xuddi shunaqa. Abdu ham xuddi arabga o'xshagan, ota tomonidan. Yetta arab bo'lsa, ajoy ota tomonidan bo'lganlarning joyi. Abdu degani ab ota, d u tana tug'ilgan yoki to'plangan o'shandan. U ikkita ma'nosi bor-da. Tushgan, suv pastga tushadi-ku. Yoki bo'lmasam u to'planadi ham. Hali uy, ye o'sha daryo bo'lsa, u to'planadigan joy, chuqurni yonidan qaraganingizda. Odamlar to'planadi-ku suv bo'lganda, o'shaning uchun uy deyiladi. Yoki bo'ladi bo'lsa, buy bo'ladi, lekin bay o'qiladi. Narsalar to'playsiz-ku. Inglizda B U Y, buy bu sotib olish, ya'ni to'plash. Bayar, boyar, o'zga to'playin deysizlar. Endi qaranglar do'stlar. O'zi asli suvni to'planish, o'shaning uchun B alfabetdagi A bilan Y yozilsa, bay suvni bo'yi yozilar. Mana ko'chani bay ridge deyiladi yoki bay parkway deydi, u suvni bo'yiga chiqadi, o'shaning uchun. Yoki Baykal deydi, o'sha bay suv to'planadiganda kal endi o'sha joy chuqur to'lgan. Al bo'lsa tekislik bo'ladi, kal bo'lsa o'zgargan. Ya'ni asli o'sha tekis, asli holati o'zgargan, chuqur bo'lib qolgan qandaydir. Uni to'ldirsa kal bo'ladi. Yoki zer bo'ladi fors tilida bossangiz, bosilgan joy zer bo'ladi. O'sha dumaloq holatda bo'lsa ozer, joy ozera bo'ladi. Yo o'lgan joy, pasaygan joy uni suv inkor qilib to'ldirib qo'ysa, bir xil qilib qo'ysa yer bilan ko'l bo'ladi. Va hokazo. Endi do'stlar, demak, tushunarli bu. Demak, arab ham, abdu ham ota tomonidan bo'ldi degani, lekin ular xizmatkor bo'lganligi uchun turkiylarga. Turkiylar davlatchilik, til, texnologiyaning asoschilari bo'lgan. Ular alohida bir boshqa turdagi inson emas, ular prosta ko'chmanchi bo'lganligi uchun ular majbur bo'lgan rivojlanishga va o'shanga imkoniyat bo'lgan. Har qanday borgan joydagi yangi bilimlarni o'zlarida to'plab boravergan. Tushunyapsizlarmi? Boshqalarda unaqa imkoniyat bo'lgan, faqat o'sha yerda o'rgangan narsalar o'sha hududga, o'sha yerda to'plangan bilimlarni bilan chegaralangan. Boshqa joylar bilan aloqasi bo'lmagan. Ko'chmanchilar hamma joylarda dunyoni, planetadan hamma joylarni bosib bilan ovora bo'lganligi uchun hamma joydagi bilimlar to'plangan bilimi, summarni bilimi, любой bitta alohida lokalni mamlakat, millat joyda bilimidan yuqori bo'lgan. O'shaning uchun ular doim ustuvor bo'lgan davlatchilikning asoschisi, tilda asoschisi va texnologiyaning asoschisi. Shuning uchun ham do'stlar. Shuning uchun ham do'stlar. Mana shu yahudiylar ham shu turkiylar. O'shaning uchun nimaga o'zlarining turkiyligini aytmaydi? Biz arabdan nimadan kelganmiz? O'sha Misrmi, o'sha tomondan kelganmiz. Biz qul qilib ishlaganmiz. Qana qilib bu boshqa xalqlar ichida boshqa xalq qul bo'lib alohida bo'lib qoladi? Bo'lmagan gap. Mana mamluklar qul bo'lib sotilgan, tashqaridan kelgan. U qayerdan kelganligini kitoblarda ham o'zlari ham bilmaydi. U mamluklar, tamom masalan. Ular xafagarchiligi bor, chunki u o'sha qipchoqlar bo'ladimi, o'g'izlar bo'ladimi, sotgan ularni. Sotgan, qul qilib sizni sotgan odam bilan siz do'st bo'lgingiz keladimi? Qarindoshingiz bo'lsa ham yo'q, biz boshqamiz deysiz. O'zingizga teng bo'lib, o'zingiz tiklab, boy bo'lib, yaxshi bo'lganingizdan keyin
özünüzde alohida markirovka qilasiz. Ulardan ajratib olasiz. Siz uchun isnod bo'ladi. Mana gapga endi do'stlar. Kerak bo'lsa keyin o'sha qullarni nimasini, arablarni mentalitetini ularga yuklab qo'yasiz. Ularni ustidan qullar hujum qiladigan arab qul arabistlarni tepasiga qo'yib qo'yasiz hozir bizda bo'layotgandek. Keyin ha, ko'p qotillik, tuyani davomiga xotinlar sonini sanab ketaveradi. Tuyani savdogarlarligi ko'chib yurgani, bu narsalar almashib savdo qilib. Buncha tuya berasan desa, unga yetmaganiga qizlarini ham berib qo'yasiz, sonini xotinlarini yo bo'lmasa. Odam o'rinda ko'rmaganu ayollar ko'pchiligi. Arablar hozir ham shunaqa-ku ko'p. I shundan tug'ilgan bolalar buzgan bu jamiyat. Qarama-qarshi bo'lgan xonlik sultonliklar. Oxirgi bir necha yuz yilda shunaqa bo'ldi bizda. Mana ko'ringlar, tarixni o'rganinglar. Turkiylikni yo'qotish hali ham davom etyapti lekin. Hozir ham o'sha forsiz deb aytaveraman, buni Toshqulovga o'xshaganlar, o'zbek millatini dushmani bu Toshqulovga o'xshaganlar. Ya'ni bir yillik kartoshka yoki paxtani urug'ini brak urug'ini ekmayapti. 35 million xalqni kadrlarni 31 yildan beri brak kadr tayyorlayapti. Bu bir umrlik bu. Meni fikrlarimni matematik olimni fikrlarini quloq solinglarda, u Toshqulov haqmi, Mahmudjon Qo'chqorov haqmi? Yozinglar, tarqatinglar. Sizlar troll bo'lasizlarmi? Chunki ko'proq trollar ko'radi meni, bilaman. Meni do'stlarim juda ham kam ko'radi. Chunki bu fors axborot mafiyasi rejissyorlari shunaqa qilib qo'ygan. Sherzod Qudratxo'ja, Xayrulla Qilichev, domla, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sherzod Qudratxo'ja haqida gapiraman degan edingiz. Ha, eslatganingiz uchun rahmat, Xayrulla Qilichev. Sherzod Qudratxo'ja mashhur sistemani bitta bu ham aktyorga aylangan allaqachon. Bu ham o'zini vazifasini haqiqiy funksiyasini bajarmaydi. Men buni tanqid qilib chiqdim bir necha marta. O'sha haligi gayilarga dan xodimlarga superkar olib berish haqidagi tanqidimni eslangda bo'lsa, bo'lmasa topib ko'ringlar. Yoki bo'lsa bayroqlar masalasidagi subyektiv ekanligini, obyektiv emasligini aynan o'sha jurnalistlar tayyorlaydigan universitet, ba'zi universitetda rektor sifatida u eng obyektiv bo'lishni o'rniga subyektivlikni o'rgatyapti. Demak, uni kadrlari ham brak. U brakdan ham yomon, u hammani aldaydi-da uni kadrlar, jurnalistlar. O'shancha tunuzlar o'shancha xalqni aldab kelyapti. Bular nima uchun strashni? Chunki biz diagnoz qo'ydirmayapti-da, chalg'ityapti. Mahmudjon Qo'chqorov tinglamayapti xalq. Tinglattirmayapti. O'shanga o'xshagan lavozimi balandku ularni. U qaysi rektor? O kim u? Ta'lim vaziri. U haqiqatda ham simpatichni. Nima? Galstuklar yarashgan, tirsillab yotdi. A bu ham lavozimi yuqori, ham juda chiroyli, navqiron, chiroyli gapiryapti. A bu rejissyorlar tayyorlagan buni. O'zida ilmni isi yo'q o'sha Toshqulovda menimcha. Yana men achinib yig'lagim keldi haligi sinfdoshim, hali ham qishlog'im matematikadan mendan zo'r edi, u oddiy maktabda o'qituvchi ekan dedi. A senga o'xshaganlar egallab olganda bu tizimda kim silliq bo'lsa, yaxshi choy damlasa korrupsionerlarga. Bunda qo'l qo'yib beraversa byudjet pullarini nima qilib? O'shalar ko'tariladi-da, yig'lagim keldi. Sen unga yig'lama bitta kadrni fojiasiga. 35 millionni xalqni nechta kadrlar bitirdi 30 yil ichida, brak kadrlar. Mana shunga yig'la, sen hali bunga jazolanasan, yig'lashing. Hali yig'lashing ham oldinda hali Toshqulov. Meni gapimni eshit. Agar real xalq hukumati kelsa, senga o'xshaganlar hammasini jazolaydi, juda ham uzoq muddatga. Endi Qudratxo'jayevga kelsak. Endi u haligi nima masalasida mincha bu ko'rilmaslik, g'ibat. Xalqda ahvol qanaqa? Sherzodxon Qudratxo'jayev. Biz qachon taraqqiyot yo'liga o'tamiz? Bizning xalqimiz Amerikadan ham, Yevropadan ham yaxshi standartda yashashga loyiq. Bitta siz emas, yo sizni nimalar, shogirdchalaringiz emas, haligi nima Jamshud, Xushnud, savodsiz bolalar emas, yo mulla bola uning shogirdimi yo'qmi bilmayman. Xalq shunga loyiq. Mehnatkash xalq, ilmli xalq, u dunyo sivilizatsiyasining asoschilarini avlodlari shunga loyiq. Dunyoda eng yaxshi yashashga intilish salohiyati yuqori bo'lgan bu xalq shunga loyiq. Dangasa emas xalq shunga loyiq. Dunyo olimpiadalarida o'zini ko'rsatayotgan xalq shunga loyiq. Rossiyadagilarga o'xshagan ichuvchi emas, Yevropadagilarga bilan qarigan emas o'rtacha yosh. Yerosti yevropaliklardan Xudo bundan ham bergan. Mana shu xalq shunga loyiq. Lekin shuni ko'rib turib siz
münçe gıybet eken, bunça demek o nazarı kim o? Şu sistemini bitti, yugurdağı olsa gerekti, koştunlar açıdı. Zürü. Bana o sefer urgancından sonra kança pulda yakab yakarken, onda farklılar bular, mende yok leken. Leken onu men numaralardan, PR'larını koyup kimliği hakkında kıldım. Yok yok deseniz yok bu kötü uğradı. Bor bor deseniz bor bu kötü uğradı. Kanaka bu yok, keller joyda ama o nazar attı. O kuruluşlar ne alakası var? Türkler başkalar kuruyordu. Bunlar hiç nesan kuruluşka nemesi yok. Salahatı yok. Hiç nesanı. Bunlar prosto PR'çiler haması. Yani şunlar arkalı ötülerdi. Kimdedir sahte kahraman kurşatış gerek. Bana gap koyardı. Osha undirilgan, qaytarilgan yo o'g'irlangan nimalarni yuvish uchun menimcha osha sitilar. Bo'lmasa buncha daraxtlarni kesishga arzimaydi ham hattoki. Viloyatlardagi daraxtlar tirilib qolsa osha xalq o'zi tanlayapti. Men nima qildim hattoki? Opros qildim, sotsialni qildim. Butun osha mustaqillikda kesilgan daraxtlar qaytib o'rniga bo'lib qolsin, bittasi yoki osha siti. Qaysini tanlaysizlar desam, mayli osha siti bo'lmasa osha daraxtlar bo'lib qolganda biz o'shanga zayidik deyişadi. Hatta ki bozkançı, taşkı bozkınçılar, o şey Rusya'nın, son Rusya'sı ekken darahlar deyip bunlar ne makal. Çünkü bu çölde yaşaş mümkünmez. Deyip durup o şeyler ekken darahlardı kesip yaşadı. Bu taşkı düşmanlardan kem hafsız mı? O hafsızlık, milli hafsızlık. Hani menge aytdilar ki, men savol mu cevap veriyorlar. Hatta ki çor Rusya'sı ekken darahlardı. Bu halk, bu çölde yaşaş mümkünmez. Sel odam yaşaydıgan holatni keltirdi, hamma joyga daraxt ektirgan. O'shani bu mustaqillik davridagi bu klanchi nimalar forsiz arabistlar kestirib yubordi. Qani kim ko'proq düşman millatga? O'sha tashqi bosib olgan dushmanlarmi yo bu ichki dushmanlarmi? O'sha tashqi dushmanlar davrida bizda chegara yo'q edi. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston hammasi ochiq edi bir-birimizga. O'sha bitta xalq undan oldin ham ochiq bo'lgan. Chor Rossiyasi davrida ham, Sovet davrida ham, undangacha ham bular yoptirdi. Halklar birbirinden. Kim millet ki köprü düşman maşı Türkistan'a? Hani etkiler. Bula bölü vangan ki. Beşte Han Sultanlık'a bölü alıp tele yaptı ki. Şimdi bu Kıtay'a bir varışı mümkün. Farkı yok. Karzı aldı ucusu boynuna aldı. Halkı boynuna bildi. Özler kaykabası kaç kötü uğradı bula. Mene strasyon cöy kayırdı. O milli hafsızlık ne mege itibar veriş gerek? Eğer milli hafsızlık real kadra olsa Mahmudcan Koçkarp, ailesi, hatını, kızı, oğlunu arkasından tushish kerak emas. Mana shu kalamishlarni qo'lga olishni planni qilish kerak. Bari ertaga tashqaridan keladi bu narsa. Agar shu narsani o'zimiz inisiativasini olmasak, ular qiladi bari. Qon to'kish, urush, inqilob, lubo yo'l bilan performatsiya qiladi. O'zlari o'rnatgan o'sha rivojlanmas formulasi va oligarxat o'g'irlik sxemasini. Tamam assalom. Demak, Qudrat Xo'jayev ham o'sha o'ziga ma'qul bo'lgan, ya'ni o'zining shaxsiy hayoti yo shogirdlari amali uchun gapiryapti xolos. Endi uni ichidagi dardini bilmayman. Mahmudjon Qo'chqorov balkim zimdan qani endi shu olimda aytganlari bo'lsa deb zimdan meni fikrlarimga simpatiya bildirar. Lekin o'sha o'zi o'sha sistemada bo'lganligi uchun o'zini nonini, shogirdlarining nonini yarim taqilib o'yindan chiqib ketmaslik uchun o'sha plastinkalarni aylantirishga majbur. Hammasi ham, o'sha tosh qulup ham boshqasi ham, mana gap qayerda. O'shaning uchun menga chiqasi, mendan jahli ham chiqmaydi, men bilan urushmaydi ham, yo menga salbiy negativ yozmaydi ham, chunki men haqligimni biladi. Va ular biladiki, meni tushunmaydi bu, u olim tushunmayaptiki, biz qo'limizdan hech narsa kelmaydi degan fikrda turishdi. Qo'llaringdan keladi, ishdan ketinglar hammalaring. Tosh qulup ham ketsin, Qudrat Xo'jayev, men to'g'ri gapiraman yo ishlamayman. Shunaqa kadrlar o'zini ko'rsatsa, xalq hurmat qilib, xalqni o'zi olib qoladi. Yo'q, Qudrat Xo'jayev bu haqqoniy kadr, bizga kerak. U Toshqulov bu sartarosh emas, bu haqiqiy nima, mana ta'lim sifatini jahon standartiga keltirdi, mana 30 yilda keltirmaganini. O'zini diskovat qilib. O'sha bo'lsin deb xalqni o'zi talab qiladi. Yo prezidentni. Yo bu mana shu prezident o'sha 2 yilda qilgan ishlarini davom ettirsa, xalq oyoq tirab turib oladi, mana shuni o'zi prezident bo'lsin bizga. Bu nimalar korrupsionerlar ataylab shunaqa qildiki, xalq senlarga qarshi, xalq hech narsa senlarni himoya qilmaydi, biz himoya qilamiz degan qanaqadir mujdani tayyorlab qo'ydida, kompromatlar qilib turib ularga qarshi tashlab, o'zlarini soxta muxolifatlarga berib, ular orqali o'qib, ularni yomonlab, mana chuqursoy, muqursoy qilib qo'rqitib qo'yib, mana agar ishdan ketsang, xalq seni yanchib tashlaydi.
ishdan ketmasligi uchun bizga biz bilan tiling bir bo'lishi kerak, ya'ni biz aytganimiz qilishing kerak degan qanaqadir bir, chunki axborotni forsistlar qo'lida, arabistlarning qo'lida hamma narsa. Ilm, soxta olimlar, ko'ryapsizlarmi? Bo'lmasa mana shu meni turkiylikni ko'taradigan mana shu inson tilini paydo bo'lishi bo'yicha har kuni konferensiya qilsa ham arziydi gap. Nobel olib chiqsa ham arziydi gap, bir pasda ichida-da. Yoki masalan jahon standartiga o'sha ta'limni o'tkazsa ham bir pasda nimasini beradi, bir necha yil ichida hosilini beradi. Birinchidan xalqning ruhi ko'tarilib ketadi. Mening o'g'lim o'qiyapti, Rossiyada turibdi. Mana standart, mana naqaga o'qiyapti deydi. Kompyuterda o'qiyapti, kompyuterda turibdi deydi. Diplomi bir xil ekan deydi. Dunyoga o'tar ekan, naborot deydi. Bu dunyo standartida, mana Harvardnikida yo mana Yale universitetining standarti bo'yicha ekan deydi. Mana gap qayerda? Hali natijasi bo'lmasdan turib odamlarni ko'tarinkilik boshlanadi. Bular qilgan yo'q, qilmaydi ham. Biz kredit modelga o'tyapmiz. Tavba qilib. Shu ham endi nima bo'ldimi? Shu bir gapmi endi? Maqtanib gapiradigan narsami? U bitta buyruq bilan hamma narsa o'tilishi kerak. Kontentlar o'tkazishga birinchi o'rinda, tarjimalashtirishga o'zbekchaga. Yarim yil, bir yil, balkim bir necha oy bo'lar tez qilinsa. Toshqulov, meni gapimga quloq soling. Men endi sizlar gapiray, balkim sensirasam xafa bo'lib qolar. Bu narsa qilish majbur bo'lmasam, hamma narsa javobi bor. Sizlar javob berasizlar. Bu narsani xalq biladi. Sizlar shu millat kelajagini yo'q qilayotgan sizlar. O'sha korrupsionerlar millat kelajagidan qarz olib o'g'irlagan bo'lsa, sizlar kelajagini, bilimini yo'q qilib, kelajagini yo'q qilyapsizlar. Hamma tomondan ketyapti. Ma'naviyatini yo'q qilyapti. Ta'limini, kadrlarni, biroq kadrlar tayyorlayapti, qarz olib turib, iqtisodiyotni o'ldiryapti, ish o'rnini hosil qilmasdan sitillar qurib, boshqalar qilib, daraxtlar kesib tashlab, odamlarni avtoblarda kuydiryapti. Buni javobini berasizlar hali. Faqat xalq emas, u tashqaridagilar qiladi buni. O'sha sizlarni aynan shunaqa pul o'g'irlab, shunaqa holatga kelishlarga imkoniyat yaratib bergan rivojlanmaslik formulasining asoschilari endi rivojlanish formulasiga o'tish uchun bitta yana silkiydi, yana bitta. Yana bitta silkiydi. Nima bo'lyapti deysizlar? Semirib ketgan dumbalaring silkinib ketadi o'shanda. Osish kerak edi xolos keyin. Galstuklaring, boshqa narsa yaramaydi. Chiroyli galstuklaring hech narsa bermaydi. Buni tarqatasizlar deb umid qilaman. Siz domlar haqiqatni gapirasiz, deyapti Dilmurodjon. Haqiqatni ko'pchilik qabul qila olmaydi. Nimaga qabul qila olmaydi? Tabiat mantiqi-ku bu. Siz demak, agar qabul qila olmasa, ko'pchilik qabul qila olmasa, ular yolg'on. Ular ikkiyuzlamachi, yolg'on. Ular hech qanaqa lavozimda bo'lishi kerak emas. Haqqo'y odam kamtar bo'ladi. Haqqo'y odam faqat Allohni deydi, Allohni rizqiga rozi bo'ladi. Tushunarlimi? Intiladi. U gunoh qilishdan o'zini tortadi, tushunarlimi? Mana gap qayerda. Jumanazov o'zvachi. Xo'p, tushunarli. U Murod building, o'sha Murod Nazarov ham yomon odam bo'lmasligi mumkin, lekin uni hovliqtirishganda, tushunyapsizlarmi? Shuni gapirasan deyishgan, malaqa qilasan deysan, muncha qizni olasan nimaga, otalik qilyapman. Faqat imij uchun, xuddi rejissyorlarni aytganini qilyapti, menimcha bular. Xalq oldida imij yaratish, ya'ni O'zbekistonda bular bir sahnaga aylantirib bo'ldi. Va bu sahnada prezident nima deb gapirish kerak, o'shani ham aytadi hattoki. Uchinchi renessans aytganda, yoki bo'lmasam haligi million dasturchini aytganda, yoki inson qadri yili, yana bir narsalar bilasan. Juda ko'p mening fikrlarim shunday vaqt o'tgandan keyin yo prezidentni yo birontasini yo o'sha nimani oldini o'zini og'zini eshitaman, yo uni Allamjon ta'lim bir narsalar. Ya'ni do'stlar, afsuski bular ishlamaydi. Ular PR uchun ishlatiladi. Nima uchun ishlatsangiz o'sha uchun ishlaydi. Men real loyihani men olib chiqaman. Ular o'sha yerda xalqni reaksiyasini biladi-da, ular misol uchun to'g'ri, ularni trollarini chalik menda layklar bo'lmaydi yo prosmotr bo'lmaydi. Lekin ular shuncha sig'sa ham hali ularni kontrolda bo'lmagan xalq reaksiya bildirgan ular bilib turadi, izlayotganini bilib turadi. И ular aytadiki, demak, mana shu fikr xalqqa ma'qul bo'lyapti. Mana shu narsani siz ayting, janob prezident deydi. O'zining nomidan olib borishadi-da bular. Mana xalq, mana yili qiling, qadri yili qiling. И mana bu narsani olib chiqing deyishadi. Ko'rasizlarmi gap qayerda? Yo PR uchun xolos hammasi. Amalda, reallikda
bironta bir yechim yo'qda bo'lsa, hali muammoni mohiyatini obsuzdeniya qilishga yo'q bular. U taligi inersiyasi bilan ketyapti, hali aysbergga urilgan kema ketyapti. U hech qanaqa chora ko'rayotgan yo'q. Bab urilamiz, pacha bo'lamiz deyapti. Mahmudjon Qo'chqorov aytibdi, "Yo'q, mana ona qissalaring talofatsiz, yo'qotishsiz biz to'g'ri yo'lga o'tib olamiz" deyapti. Ular quloq solmayapti. Chunki tizim shunaqa rasvoda, tushunyapsizlarmi? Assalomu alaykum Sherzodjon. Buni gapirdim, javob berishim kerak endi. Assalomu alaykum Ahmad aka. Shu jonli silkasini Zafar Bekjon Telegram sahifasiga qo'yibdi. Alloh rozi bo'lsin. Ikkinchisi ham. Qaysi silka Mahmudjon aka, shu jonli silkani Zafar. Ha, Zafar Bekjon meni jonlimni qo'ygan bo'lsa rahmat aytaman, chunki u kishining fikrlarini ma'qullayman, qo'llayman, lekin bu degan so'z 100% bir xil deganimiz emas. Ba'zi bir global hozir dunyoda bo'layotgan hodisalar haqida ba'zi narsa farq qiladi. Masalan, Ukraina Rossiya urushida. Tushunyapsizmi? Meniki boshqacharoq. Ya'ni bu global o'yin, buni asosiy maqsadi Ukraina Rossiya emas. Tushunyapsizmi gap qayerda? Hatto esingi ham emas. Juda ham qiziqda bu. Bu urushni maqsadi planetani saqlab qolish. Uy qanaqasiga planetani saqlab? Chunki iste'molni kamaytirish. Tushunyapsizmi? Iste'molni kamaytirish va insonlarni ko'payishini nazoratga olish. Buning uchun qanday qilib shu urushsiz siz Yevropani iste'molni kamaytira olardingizmi? Hech qanaqa yo'l, demokratik jamiyat. Hech kimni gapi o'tmaydi. Urush bahonasida gazni ham kamaytirdi, uylardagi temperaturasini ham kamaytirdi, iqtisodiyani ham pasaytirdi, metal eritishni ham kamaytirdi. Ko'ryapsizlarmi? Energiyani narx qimmat bo'lgan sari potrebleniya iste'mol ham kamayadi. Mana gap qayerda. Ya'ni planetaga zararni kamaytirish boshlandi, uni real qadam tashlash uchun faqat urush bo'lish kerak edi. Juda ham chuqur o'ylangan bu, matematik sxema bu. Mahmudjon Qo'chqorov ularni har bitta qadamini kuzatadi va analiz qiladi. Va uni natijasi hattoki men uchun muhim emas, ya'ni ular uchun muhim emas. Rossiya uni qo'l bilan kelgan Ukraina, ularda o'zida alohida kuch yo'q. Birdaniga tarozini, upallasini o'zgartirib tasha olmaydi, to'g'ri axborot orqali manipulyatsiya qiladi. Lekin xalqni qaysi tomonga ko'proq moyilligiga qarab demokrat tomonga bo'lsa, demak, Ukrainani bayroq ostida demokratlashtiradi. O'shanda ham aligarlar hammasi ketadi. Xuddi haligi birinchi jahon urushidan keyin quloq qilingandek hammasi jazolanadi. Yoki bo'lmasa, bu boylar bilan solishtirmanglar. Bu boylarga ham navbat keladi. Bu oligarxlar ham oladi Amerikadagi. Lekin oldin o'sha yangi boylarni yo'qlar. Ular chistik kriminal, ularda asoslar juda ham oson o'shaning uchun. Bu chunki g'arbni mana Amerikani ayniqsa va NATOni keyingi urushlar Afg'onistondagi, Iroqda, Suriyadagi bular hammasini dunyo xalqlari noroziku. Agar shu nuqtai nazardan agar Putinni qo'llab yuboradigan bo'lsa, unda dunyo keyingi fazaga o'tadi. O'zi oxirgi faza butun dunyoni sotsialistik planli iqtisodiyotga o'tkazish. Aynan o'sha Sovet ittifoqiga o'xshagan bo'lmasligi mumkin, lekin shunga o'xshagan, daj diniylik asosida. Endi qaranglar, ya'ni iste'molni kamaytirish. Eslanglarmi Sovet davrida qanaqa iste'mol chegaralangan edi? Narsalar qayta nima qilinar, uzoq ishlatilardi. Chunki masalan, mashinalar 4-5 yil ilgari bular eritadi, unga energiya kerak, temirni eritish uchun. Ko'ryapsizlarmi qanaqa? Qolaversa bular hammasi endi boshqacha hali green economy deydi, o'shanga o'tiladi. Endi qaranglar. Ya'ni Putin endi xalq, dunyo xalqlari qo'llaydigan bo'lsa, ya'ni fikrida endi performatsiya bu evolyutsion jarayon ku, kurash, axborot kurashi. Axborot kurashida bu tomonni qo'llovchilar ko'p emas, Xitoy bu tomon bo'lib, Hindiston, esingi xalqlari, daje Amerika, Yevropani o'zida ham shunaqa xalqlar ko'payib, haligi kommunizm davrida shu bularda ham bo'lgan kommunistik partiyalar Yevropada ham Amerika. Shunaqa agar bu qudrat dominirovat qiladigan bo'lsa, Putin orqali unda yangi xuddi haligi sir ekkanda endi boshqacha formada qilib, unda ham oligarxlar yo'qoladi. Qarang, bunda ham yo'qoladi. Nima uchun? Как будто oligarxlar o'sha oligarxlarni yo'qotdi Putinga qarshi.
Putin o'shaning uchun qilyapti deb o'ylaydi, aslida uning uchun emas. O'zi oligarxlar yo'qotish kerak bo'lgan. Da endi bu. Iste'molni kamaytirish uchun va mustaqil bir qanaqa ideologiyada xalqni birlashtirish uchun. Xalq boshqacha birlashmaydi. Bu oligarxatda bu faqat libая бизнес хорошо. Demak, unda ham, bunda ham sobiq sovetlar ham kuchayadi, g'oyaviy kuchayadi. Xod demokratik Ukraina bayrog'i bilan, xod Rossiyaning bayrog'i bilan kommunistik yoki bo'lmasam boshqa bir turdagida endi kapitalizmga demokratiyaga qarshi bo'lgan oppozitsiyadagi dinni kuchaytiradi Putin agar yengaydigan bo'lsa. Nimadir bo'lish kerak, g'oya bo'lish. G'oyasiz jamiyat bo'lmaydi. Demokratik, diniy, diniy, demokratik, kommunistik qanaqadir bir g'oya bo'lish kerak. Kommunistik ham yangi g'oya, bilasizlar, marksizmdan paydo bo'lgan. U qanday kuchaydi? Qanaqadir yangi g'oya bo'ladi. Masalan, green economy yoki bo'lmasam insonni shu planetada garmoniya bilan yashash partiyasi birinchi bo'lib turib, shunaqa bir g'oya chiqib ketishi mumkin marksizmga o'xshab. Farqi yo'q. Qanaqa bo'lsa ham, qanaqadir bir umumiy o'yin qoidasiga ega bo'lgan, o'sha xalq ishonishi kerak o'sha qoidaga, g'oyaga va shu bilan jipslashtirib Xitoyni to'sish kerak g'arbga ekspansiyasini. Farqi yo'q. Ham chegaralash kerak. Bir necha zadacha qo'yilgan bu urushda. Lekin men ishonchim почти абсолютный bunga uverinman, chunki absolyutni bo'lmaydi olimlar har doim ham. Hech qachon aslida, hech qachon absolyutni bo'lmaydi. Doim shubha bilan qaraydi. Lekin men juda ham yaqin nima desam bo'ladi? Bu muqarrarligiga juda ham yaqin xulosadaman. Ya'ni bu urushda qanaqa natijasida bo'lishidan qat'i nazar, markaziy yozuv reformatsiyalanadi va oligarxat yo'qotiladi. Ya'ni bu rivojlanmasi formulasi o'ta zararli planetaga ham. Bular to'xtovsiz o'g'irlaydi. Hamma narsa opasni, o'sha radioaktiv moddalar ham opasni, butun planetani rasvo qilishi mumkin. Bular ishonib bo'lmaydi, vrachlarga ham ishonib bo'lmaydi, ko'priklarga ham ishonib bo'lmaydi, uylarga ham ishonib bo'lmaydi. Chunki hammasi libая бизнес хорошо bu o'g'irlik sxemasi bo'yicha qilingan narsa. Bular hech narsa kerak emas. Buzib tashlanadi o'sha qurgan uylari ham, ko'priklari ham hech narsa, boshqatdan quriladi hamma narsa. Demak, nima uchun bunaqa shunchalik yomon planetaga zarar keltiradigan bu rivojlanmas formulasini o'zlari o'rnatdi? Chunki g'arb shungacha kuchi yo'qolish kerak edi. O'zi bo'lmasam sobiq sovetlar o'zlari raqobat bo'lib turib, dunyoda eng dominirushchi bo'lib qolishi mumkin. Faraz qiling, hech qanaqa potensialni yo'qotmagan, zavodlarini, obrazovaniyasini, territoriyasini yo'qotmagan, xalqlarni yo'qotmagan xalq birdaniga kapitalizmning nimalaridan kapitalizmning yutuqlaridan foydalanishni boshlasa. Birpasda bularni cho'qintirib, cho'kkalatib qo'yardi. O'shaning uchun o'shanaqa bo'lmasligi uchun o'g'irlikka asoslangan oligarxat kelsin, o'sha sobiq hech narsani ko'rmagan yalang'oq kommunistlar davom etsin deydida. Ko'rasizlarmi gap qayerda? Klanokratiya bo'lsin, ibtidoiy boshqaruv bo'lsin. G'irt ibtidoiyda. Masalan, men o'sha bitta misolni keltirish yaxshi ko'raman, o'sha Said aka aytgan. Toshkentda nechtami, 5 tami rayon bor shaharda. 5 tami, 6 tami, 4 tami, 5 ta menimcha. O'sha 5 ta rayonda hammasi bitta qishloqdan bo'lgan ekan. Mitan degan qishloqdan bo'lgan ekan. Bunaqa bo'lishi mumkin, sizlar beryapsiz, ya'ni ehtimollik nazariyasi bilan hisoblasam, dunyoni o'sha diniy tomondan necha ming yil deydi-ku, aslida undan shuncha yildan beri bunaqa variyatsiz tasodif, masalan o'sha Mitanga o'xshagan qishloqdan 10 mingtami deb hisobladim-da, endi taxminan. U taxminan hisoblandi, u gapirdi, men hisobladim. Dunyo paydo bo'lgandan beri bunaqa birdanigaligi 5 ta kubik tashlasangiz ham bitta bir xil chiqib qolishdek gapdi endi. Tushunyapsizmi qara? Shunaqa variyatsiz kam. U saylov har yili bo'lmaydi-ku. Ya'ni g'irt korrupsiyada mahalliylik, ibtidoiylik bitta qishloqdan ko'rasizlarmi? Toshkent shaharini, shaharni, O'zbekiston poytaxtini 5ta rayonini, 5ta prokurori, endi asosiy prokuror, bosh prokurorlar bular. Bitta qishloqdan mitandan ko'rasizlarmi? O'sha klanlarda hozir ham o'sha Farg'onada kelin kuyovlar yo endi kuyovlar, Samarqand, Toshkent klanlari va hokazo. Bu eng ibtidoiy boshqaruvda bu. Ko'rasizlarmi qayerda? Qanaqa g'oya, qanaqa kommunizmda bunaqa bo'lmagan, diniyda bunaqa bo'lmaydi, masalan, Eronda shunaqa bo'lardimi? Bo'lmaydi. Yoki bo'lmasam demokratiyada bo'lardimi? Bo'lmaydi unaqa.
Albatta demokratiyadan keyingi paytlarda qanaqadir bir atqilaniyalar bo'lgan, chunki katta loyihalarda haligi sekret tarqalib ketmasligi uchun o'sha Clinton, Clinton xotini, Bush, Bushni o'g'li, mana shunaqa narsalar bo'ldi, ko'rasizlarmi? Ya'ni bu narsa asosi bor. Yoki artistlar boshqaruv bu yerdan bo'ldi-ku, o'sha Schwarzenegger, Reagan'dan boshlangan o'sha. Ya'ni artist boshqaruvi, ya'ni ilmlilar, mustaqil fikrlilar hech kimga kerak bo'lmay qolganda, faqat artistlar xalqni chalg'itib tursa bo'ldi. Lekin biznikiga bunaqa narsani qo'yib bersa, bu iqtidoriy tuzum plus artistlar boshqaruvi bo'lsa, vobshe opasni. O'shaning uchun bu ketdi, shusi tamom. Xo'sh, yana savollar bo'lsa, hozir javob beraman, bo'lmasa tugatishimiz kerak. Endi etimologiyadan biror narsa anaqa qilmoqchi bo'lgandim, mayli endi o'sha Abdu Pabduni qilib qo'ydim-u, men tanqidni anaqa qilaman-da, o'sha haligi Muhammad Odil Hamidni tanqid qilganda din noto'g'ri aytganda, buni undan keyin hozir bittasi Abduni ham noto'g'ri aytganligini, u etimologiyasida hamma narsani nima qilish mumkin, ochiqlash mumkin. Sizlar eng muhimi bitta narsani unutmanglar. Bugungi sivilizatsiyani asoschisi bu turkiylar. Turkiylargina odam atoni o'zini odam atoni avlodi deb boshqalarga bermagan. O'shaning uchun biz bir-birimizni odam deymiz. Xuddi Rothschildni oilasigina bir-birini Rothschild deydi-ku yoki Rockefeller deydi. Biz odam deb bir-birimizga aytamiz, как фамилия deydi. O'shani ismidan. Qolganlar odam demaymiz. Mana gap qayerda do'stlar. Endi Ovskiyani ovlar deb aytadi. Ov nima? Ovskiy va nima? Hammasini men chiqarib beraman. Sizlar chiqargan mana. Hech qanaqa. Hammasi suvdan olingan. I, P'lar ham suvdan. O'sha suvdan bir bo'lak edi, o'sha familiyadan. Bitta o'sha daryodan bir stakan olsangiz, o'sha daryoni bir qismi bo'lgandek. Bir narsa iski. I bu suvni oqishi. Si, siganda suv oqadi-ku, S o'sha. Siyosat ham o'zi xuddi S o'sha tartib bo'yicha oqizish. Kerakli yo'nalishga suvni burgandek. Fikrni kerakli tartibda oqizish, siyosatdagi si. Bular haqiqiy si ish tugul, kattasini qo'yardi bular. Vobshe o'yindan nimadan chiqib ketdi tartibdan. Bu hech kimga kerak emas bunaqa tizim. Xo'p, do'stlar. Ana bironta savol bormikan do'stlar? Buni tarqatinglar, men yana bir bor Safar aka, Safar aka Urganjiga rahmat aytaman. Agar Telegram kanaliga qo'ygan bo'lsalar, men bunda e'lon ham qilib qo'yay. Meni o'zim Telegram kanalim bor, odam tili. Odam tili deb yozsalar chiqaman, men belgi silkasini qo'yaman. Lekin men Instagramda faoliyat qilishga o'tmoqchiman, chunki Facebook juda ham qattiq nazoratga olingan va odamlar hattoki komment yoza olmayapti. Ko'pchilik lentasiga deyarli chiqmayapti. Menga oldin ko'raydiganlar ko'ra olmayapti. Chunki lentasiga chiqmagandan xabar bormaganlarga ular ataylab izlab ko'rmaydi. Ataylab izlab ko'rganlar ko'ryapti va ular ham ko'pincha menga yozyapti, komment yozib bo'lmayapti yoki videongiz ochilmayapti. Chunki mening videomga strayk tashlashyapti, birovning muzikasini foydalanganda. Men hech qanaqa muzika qo'ymagan bo'lsam ham, keyin men ularga yozyapman, men muzika qo'yganim yo'q deb. Keyin vastanavit qo'yyapti. O'tgan safar ham sizni videongiz 80mi, 70 nechta mamlakatda ko'rinmayapti, chunki siz birovning muzikasidan foydalangansiz degan. Yo'q, unaqa emas dedim, keyin vastanavit qilishdi. Vaqtida men vaqtim yo'q, har doim shunaqa qilishgan. O'shaning uchun do'stlar, Instagram kanalimga ham a'zo bo'linglar, uni silkasi meni Facebook kanalimda ham bor. I YouTube kanalimda ham nima a'zo bo'linglar. Men bilmayman qaysisi ma'qul. O'sha YouTube kanalimga ham videolar qo'yishni boshladim. Chunki bizga eng zarli narsa havo bilan suvda, eng zarli narsa bilasizmi nima? Puldan ham zarli narsa. Ovqatdan ham, gazdan ham. Bizga to'g'ri axborot kerak. Agar to'g'ri axborot bo'lsa, biz rivojlanamiz. Noto'g'ri axborot bo'lsa, mana shu toshqulikka o'xshaganlar chiroyli basharalar bilan chiroyli gaplarni rejissyorlar tayyorlab beradi, Alamjonovga o'xshaganlar. I u xalqni aldavuradi. Baqdi o'g'irlik davom etaveradi. O'sha uyni o'marish. Aynan shu juda ham chiroyli misoldi. Mana bu yerda artistlar, odamlar chalg'ityapti, masxarabozlar, hammasi masxarabozlar. Sahnani ko'chada sahna qilib qo'yib, o'g'irlar, haqiqiy o'g'irlar odamlarni o'g'irlab, bola chaqasini kitoblar, undan tashqari kitoblarni ham bo'yab chiqyapti. O'sha o'qib aqlli bo'lib ketib, ertaga bizni bu bolalari katta bo'lib og'darmasin deb o'sha kitoblarni ham yoqib, o'sha joyida o'g'irlik qilgan uylardada kitoblarni ham rasvo qilib, xuddi hozir toshqulib qilyapti-ku, Jahonistonga o'tkazmayapti-ku, Mahmudjon Qo'chqorovich. Ya'ni kelajagini ham barbod qilyapti, ham ilmini, ham kadrlarini,
ham qarz olib iqtisodiyotini, ham ma'naviyatini. Ha bular zo'rlovchi, bular yoki radikal yo bir narsa deb turib. Mana shu narsani biz oldin anglashimiz kerak va bularga qarshi kurashimiz kerak. Har bitta joyda, ishxonada, mahallada men haligi bitta yigitni olib chiqaman hali o'sha boshqaruvda ishlagan. Qanaqa bu quloqlar mahallada to'lib ketganini nima qilaman? Hozir Amerikada ham to'lib ketdi hozir. Artistlar va quloqlar Amerikada. Ular nima qilyapti? O'sha viza olayotganlar asosan shunaqa hukumat yo'li bilan. O'shaning uchun biz bu bilan uzoqqa bormaymiz. Bu faqat o'zimizni ham iqtisodiyotimiz, kelajagimizni yo'q qilish bu. Shu jumladan o'sha milliy xavfsizlikni farzandlari uchun ham. Bo'ldi bunaqa sovetdan qolgan rivojlanmaslik nimasi? Yoki o'sha dushmanlar bizni yenggan dushman kapitalistlar o'rnatgan rivojlanmaslik sxemasi. Chiqishimiz kerak, biz chiqmasak ham bizni chiqaradi. Chunki Xitoyga yem bo'lsak, ya'ni ularda geosiyosiy raqibi uni ekspansiyasi biz hisobimizda kengaysa bizni aqlli bolalarimiz, bizni qizlarimiz ularga xizmat qiladi. Mana shundan qo'rqishadi. Hatto territoriyadan ham, yer osti boyligidan ham qo'rqmaydi. Ular biladi o'zbeklarning eng dunyoda eng aqlli, eng jismoniy ham aqliy potensialini. O'shularga xizmatiga o'tib ketsa, bularda umuman shans qolmaydi raqobatga. Ana shunga qarshi kurashadi. Xayr, salomat bo'linglar do'stlar. O'shaning uchun bu narsani tarqatinglar. Biz kimmiz degan savolga oldin javob beringlar. Biz odammiz, qolganlar emas. Demak, biz o'zimizni mavqeyimizni tiklaymiz. Jahon bozorida nima sotganmiz biz? Qul va prostitutka sotganmiz avval? Yo'q, nimani sotganmiz? Ilmni sotganmiz. Ya'ni intellektuallar yana o'shani egallashimiz kerak. Tamom va salom, boshqa yo'l yo'q. Tosh bo'lib quloqsa, senlar javob berasan. Senlar javob berasan. Bu hozirgi piarlaring, men piar qilyapman. Men hech narsa qilganim yo'q, o'g'irlaganim yo'q, men qo'l qo'yib beraman, hamma pul tepaga ketyapti. Baribir sen javob berasan. Seni ko'ryapti xalq. Sen yashiryapsan. Siz kimga nimaga gapingiz bo'lsa, gapiring. Faqat millat parasi qilmang. Said Vafo Bobayev. Qachon millatlik qildim? Chiqinchi nimaga? Menga chiqinchi hozir gaplashaylik-chi. Forsis deganim, fors paras deganim. Ya'ni ana shu ruslar ham bizni kirib kelgandan keyin, ha, Turkistonni parchalaymiz degan, parchalashgan. Qirg'izistonimiz bilan masalan, ha, Xiva xonligini, masalan, o'sha Turkmaniston boshqa alohida qilgan. Qo'qon xonligini, masalan, Qozog'iston bir narsa. Samarqand, Buxoroni, Amirligini ana Tojikiston bo'lishib tashlagan. Va mana shu shaharlar poytaxt bo'lgan. Endi qarang. Mana shular qachondir birlashib ketmasin deb turib, bizning birlashtiruvchi qadriyatimiz turkiylik bo'lgan, ko'chmanchilik. Biz bizni ko'chmanchiligimiz ilmga asoslangan. Ilm eng qimmatli resurs, ilmlilar eng hurmatli. Tushunyapsizmi qanday? Kenglik va tenglik qadriyati. Shuniga bolta urishni forsizmda olib kirishgan. Forsizm nimadan iborat bo'lgan? U turkiylikni yo'qotish uchun qanaqadir boshqa g'oya kerak-ku. Forsizm nimadan iborat bo'lgan? Demak, bu turkiylarning tili yo'q, forsdan kelgan. Noto'g'ri, hamma forslar turkiy tagi. Ingliz tilini tagi ham turkiy, arab tilini tagi ham turkiy. Men isbotlaganman, isbotlayman sizga ham. Hurmatli Said Vafo Bobayev. Avvalambor fikringiz uchun rahmat, chunki siz tushunmayapsiz-da. Fors bilan forsizni farqi bor-da. Forsiz degani men ataylab fors parasi demasam, forsiz deyotganim endi ruschalar ishlatiladi. O'zi ruscha, o'zbekcha degan so'z yo'q. Men uni ham tushuntirganman. Ruscha ham o'sha turkiy kelib chiqishi. Google'dan izlasangiz oson topish uchun. Is degani o'sha paras, ya'ni g'oya. Forsilik g'oyasi, paras degani tushunyapsizlarmi? Ya'ni tashqi dushmanlar tomonidan turkiylikni yo'qotish orqali Turkistonni parchalash, uzoq muddatga, hatto keyinchalik ham birlashib ketmasin deb. Mana gap qayerda? Bu hatto Tojikistonni Forsiy zabon xalqlari uchun ham xavfli. 5 ta xon sulton alohida yem bo'lib ketadi geosiyosiy o'yinlarda. Qarz olib boshqa qilib uchun 1% yerini bergan bo'lsa, ertaga yana bir narsasi bilan keyin qizlarini eksport qiladi, chunki 30 yil davomida, necha yil davomida xitoyliklar bitta farzandlilik siyosati davrida hamma qizlarni abort qilib, hamma o'g'il bolalar hozir. Ko'ryapsizlarmi gap qayerda? Bu tizimli uje eksport boshlanadi. Ya'ni kartada boshqacha bo'lsa ham biz boshqa katta davlatlarni nimaga kirib ketamiz. O'zimizda mafkura bo'lmasa, o'zimizda turkiylik mafkurasi bilan yana birlashtirish kerak deyapman. Aynan Tojikiston xalqlarining kelajagi uchun ham kerak.
O'shancha siz bilaman, siz forsiy zabon bo'lsangiz kerak. Men tojikcha ham gaplashishim mumkin, fors tilida ham gaplashishim mumkin. O'sha yerda samarqandliklar tojikcha kinolarni ko'rib tushunmasa, men tushuntirib berardim. Xo'p, dalshi ketaylik endi. Tushunarli, bu yerda hech qanaqa bu yerda fitna ham yo'q, millatchilik ham yo'q. Ya'ni tarixiy fitnani fosh qilish bor. Tarixiy fitna turkiylik yo'qotishi, forsiylik. Forsiylik u ruslargacha kelgan, o'sha arablar bilan kirib kelgan. Uni ildizi qanday kelgan? Arab tilida dini adabiyotlar biz to'g'ridan-to'g'ri bizni xalqlar o'qishi ma'qul bo'lmagan, chunki bizdagi unli tovushlar ko'proq. Nechta 8 tami, nechta hisoblanadi, xani ham qo'ysangiz agar. Arablarda 3 tami shunaqada endi bunday qaraganingizda. Forslar bilan turkiylarniki bir xil. Bizi bobolarimiz asosan forslarga uylangan. O'shaning uchun uni bolalari ham ota tomonidan har doim nima bo'lganligi uchun ular ham odam deydi, odam deydi. Endi qarang. O'sha bizdan oldin arablardagi yozuvlar, dini nimalarni chiziqchalar bilan yasalgan unli tovushlar de yozilgan, forschada yozilgan dini adabiyotlar bizga tushunarli bo'lgan. O'shaning uchun o'sha kitoblar kelgan. Demak, dini adabiyotlar bilan birga, demak, din tili bu fors tili bo'lib kirib kelgan. Arab tili emas. Demak, u Qur'on tarjima qilinmagan bo'lsa ham, uni tushuntiradigan nimalar hammasi forsiy bo'lgan. Demak, forsiy bo'lganligi uchun alfabeti ham hamma narsa. Demak, davlat islomiyku, diniku u paytda. Demak, din tili davlat tili ham bo'lgan. Demak, din tili davlat tili bo'lgandan keyin badiiy adabiyot tili ham bo'lgan. Va hokazo. Ya'ni hamma joyda xuddi 70 yilda rus tili hamma asosiy bo'ldi. Olimlarimiz ham faqat rus tilida dasta qilardi, jumladan men ham. I elita tili hisoblangan. Ha, mahalliy til bir qishloqlar tiliga o'xshab qolgan. Turkiy tillar ham shunaqa bo'lib qolgan. Forsiylar keyin bu davrda o'zini tilini tarixiylashtirgan. Ya'ni tarixlashtir degani, ya'ni biz ilgaridan biz ustuvor bo'lganmiz degani. Xuddi mana 70 yilda rus tili kommunizm mafkurasi tili bo'lganligi uchun mustahkamlangandi. 70 yilda qanaqa bo'lsa ham hali ham qutula olmayapmiz 30 yilda ham. Elita rus tilida gapiradi. Olimlar rus tilida maqola qiladi. Siyosatchilar siyosiy nimalar rus tilida, qonunlar nimalar. Demak, 70 yilda shu darajada qilib, bir necha 100 yillarda, 1000 yilda nima bo'ladi? Faras qilyapsizmi? Aslida Navoiy hech qanaqa turkiy tilda birinchi bo'lib yozgan emas. U birinchi bo'lib jur'at qilgan o'sha biz avvaldan ishlatib kelgan turkiy tilda yana qayta tiklashni. Ya'ni biz tarixiy til an'analarimizni tiklashga jur'at qilgan o'zida riskabat qilgan. Atrofida forsiyslar bo'lsa ham. I forsiyslar uni keyin davlina qilgan nimasiga o'sha Husayn Bayqaroqqa keyin uni surgun qilgan. Husayn Bayqaroqni o'zi nevarasini o'ltirib turib olgan mas'ul bo'lib o'sha forsiys kanizaga orqali nima qilib qo'l qo'ydirib olib o'zini tiriklay ko'mib yuborgan. Ko'rdinglar, vazir hattoki nima qilgan? Agar buni isboti qayerda desangiz, o'sha na forsda, na boshqada navoiychalik yangi so'zlar ishlatmagan. Birinchi marta turkiy tilida yozayotgan bo'lsa, birinchi marta dunyoda rekord qo'ymaydi-ku. Shakespeare 20 mingta qo'llagan yangi so'zlar ishlatgan asarlarda. Pushkin 21 mingta, u 26 mingta ishlatgan. Faraz qilyapsizmi? Umumiy sonlari 1 million 300 mingta bo'lgan. Ya'ni og'zaki adabiyotda juda ham chegaralangan til gapiriladi. Odam umri davomida bir nechta mingta so'z ishlatib o'lib ketadi. Faqat yozma adabiyotda ko'p so'zlar ishlatadi. Agar yozma adabiyot tarixi bo'lmaganda turkiy tilda bu Navoiy buncha so'zni ola olmasdi. Demak, u adabiyotlar bo'lgan, podshoning adabiyotlari bo'lgan, imkoniyati bo'lgan. Ya'ni vazir bo'lganligi uchun jur'at etgan. Oddiy odamlarni birpas yo'q qilib yuborardi agar nima qilsa, fitna qilyapsan deb. Xuddi haligi Rashidov davrida bittasi o'zbekcha gapirganda, agar Rashidov ketardi o'shanday. Endi xuddi shunga o'xshagan Ulug'bek o'zi podsho bo'lganligi uchun jur'at qilgan turkiylar qadimiy ilmiy an'analarni biz dunyo sivilizatsiyasining asoschilarimiz, ya'ni matematikaning asoschiligi ekanligini Yevropa tan oladi. Xorazmiyni ilmiy asari, ya'ni matematika asari Yevropada o'rta asrlarda eng ko'p chop etilgan asar ekanligini o'zlari ham tan oladi. Demak, matematikaning asoschisi, matematika bu abstrakt fikrlashda oliy formasi. Abstrakt fikrlash bu texnologiya, texnologiya bugungi sivilizatsiya. Demak, sivilizatsiyaning asoschilari biz. Men hali tilni ular bilishmagan, til turkiy ekanligini. Men tilni ham turkiy ekanligi, chunki sivilizatsiya har xil joyda paydo bo'lmaydi, faqat u ko'chmanchilarda paydo bo'lgan. O'shaning uchun bu sivilizatsiya turkiylar sivilizatsiyasi, nafaqat til, texnologiya.
O'shaning uchun bu siz agar hali ham Said Vafo Forsdan kelgan deb soxta qilsangiz, u bilmasdan yashagansiz. Ya'ni hech bo'lmasa umringizni oxirigacha bilib o'ling. Juda o'shaning uchun men aytaman. Meni maqsadim dunyoda nima bo'layotganligini bilib yashang, hech bo'lmasa bilib o'ling deyman. Menga bitta qari chol nima qildi, fitna qildi, menga tashlashdi kommentlarda. Endi men bilmayman, men bilan aloqa qilmagan bitta podpischiklardan bittasi yozdi, sizni palonchi qo'chqor nima dedi, baran deb haqorat qildi dedi. Nimaga desam, shu turkiylik haqidagi gaplaringizga kim ekan desam, bitta chustlikmi, popmi, hozirgi Namangan fikr diktaturasiga o'shalarni qo'yib qo'ygan-ku. Tushunasizmi? Endi fors zabon lar chustda, popda yashaydi. Lekin bu degan so'z ular tushunib turib bu narsani qilyapti degan, ular tushunmaydi. Hali Gitlerni davrida biz tanlangan xalqmiz, qolgan xalqlar bizga xizmat qilish kerak, qolganlar untirmayish deb Gegelni, Gegel filosof bor-ku, ideologik nimasi. Ana shundan olgan fikrini qurol qilib olgan ideologiya qilib. A o'sha eng zo'r kompozitsiyalar ham, olimlar ham poddershka qilgan Hay Gitler deb turib. Ya'ni bu soxta farsizmga hech qanaqa asosi yo'q, farsizmga ishonganlar da cognitive dissonance hosil bo'lyapti sizda ham. Cognitive dissonance degani ya'ni o'zini dunyo qarashlari bilan fakt yoki ilmiy asoslangan bilimlar agar mos kelmay qolsa, ular shokka tushadi-da. Chunki o'zini o'zligi bilan birlashib ketganda bu o'sha bilimlar. Ya'ni forslar eng yuqorida bo'lgan ilmni asosi o'zbeklarga o'rgatgan, ya'ni turkiylarga biz madaniyatliroqmiz, biz asoschimiz degan narsalar yolg'on ekanligini men ilmiy asoslaganimda ular qabul qila olmaydi. O'shani cognitive dissonance deyiladi ilmiy tilda, psixologiya tilida. Ya'ni shunaqa cognitive dissonance bo'lib, meni so'kkan chol, 70 nechiga kirgan, 80ga yaqinlashib qolgan chol menda rasmini ko'rdim, orqasida kitoblarni fonida tushgan. Men hech qachon kitoblar fonida tushmayman, chunki kitob ilm degani emas. Men hozir ham aytaman, kitob bu ilm degani emas. Kitobni har qanday odam yozishi mumkin. Ilmiy asoslanadi faqat tabiat, mantiq asosida, tajribalar orqali, faktlar orqali. Demak, o'sha chol xafa bo'lganda ichidan ezilgan, yomon ezilganda achib ketgan. Yoshlarni boshini aylantiryapti bu qo'chqor, baran deganda. Men nima deb yozganim esimda yo'q, chiq bu yoqqa dedim. Men bilan ilmiy o'sha mavzuda nimalar bilan, faktlar bilan asoslay olasanmi? Davay, chiq dedim. Chiqa olmadi. Argumentlaring bormi? Yo'q. O'shaning uchun meni bloklab qochishadi hammasi. Men sizni unaqa qiladi deb o'ylamayman, Said Vafo Babayev. Men tushunmayotganingizni asoslayapman xolos. Buning uchun meni oldingi videolarimni, maqolalarimni o'qishingiz kerak bo'ladi. Meni millatchilikda ayblashga umuman sizda asos yo'q. Fors demadim, tojik demadim, qirg'iz, qozoq demadim. Men har doim yozganman, biz bitta xalqmiz deb. Meni oilam deyarmi? Tojik, g'irt tojiklar. Ya'ni fors zamonlar. O'shalar uchun ham men tarixiy haqiqat tiklashim kerak. Aks holda biz forsiylik mafkurasi bilan biz birlashmasak, turkiylik bilan birlashishimiz mumkin Turkiston. Eng katta xalqlar va tarixiy haqiqat ham shu. Forsiylik bilan biz bir-birimizga ajratilaveramiz. O'sha forsiylikni qo'llagan eng markaziy Osiyoni, O'zbekiston yuragini forsiylik bilan olimlar tiqib tashlagan-ku. O'shaning uchun meni fikrlarimni qabul qilishmaydi. И qirg'izlar ham, qozoqlar ham, boshqalar ham, o'sha boshqa respublikadagilar ham bizni hurmat qilmaydi. Hurmat qilmagandan keyin qo'shilmaydi. Qoraqalpoqqa o'xshab ajralishni xohlaydi hamma. Bizdan uzoqlashishni xohlaydi. Agar biz hozir dunyoga o'zimizni, mavqeyimizni ko'rsatsak, biz dunyo sivilizatsiya markazi ekanligimizni hozir fakt bilan asoslasak, u tarixiylar mayli o'tib ketdi deylik. Hozirgi o'sha inson tilini kelib chiqishini ko'tarish, konferensiyalarda ko'tarish orqali o'zimizni tariximiz, real tariximizni o'sha qo'lyozmalar orqali ko'tarish orqali bu tarixiy fitnalarni fosh qilib o'zimiz kimligimizni ko'rsatsak dunyoda, yoki bizni hozir olimpiadalarda oltin medal otgan fan olimpiadalarga ko'tarib raskrutka qilish orqali ular ham ey biz bitta bo'lganmiz deydi. Hamma o'sha atrofimizda beshta xalqlar, beshta respublika bizga yana birlashadi. Ya'ni xalqlarni fikrida birlashish kerak, fikr shakllanish kerak. O'shaning uchun hozir dunyoni performatsiya qiladiganlar ham urush orqali yoki revolyutsiya orqali dunyonida xalqni fikrini performatsiya qilish kerak, o'shanga asos bo'lish kerak.
ularning g'oyasi kapitalizmning g'oyasi masalan cheksiz iste'mol qancha bo'lsa olur, boy bo'sh yaxtalar ol, lekin planeta barbod bo'ladi. U qanday qilib to'xtatish kerak? Oldin bular uchun yaxshi edi. Bular o'zlar mashinalarda yurar, Xitoylar velosipedda yurardi. Endi dunyo boyib turib, hamma dunyoning xalqlari mashinaga o'tgandan keyin planeta tamom bo'ladi, bu tonda chiqindilar, gazlar, resurslar tugaydi-ku deb turib, endi qanday qilib qolamiz? Bu noto'g'ri desak, biz o'zimizni sharmanda bo'lamiz. Yolg'onchiga chiqamiz. Nima qilish kerak? Urush qilish kerak. Mana gap qayerda. Как будто Rossiya yutganu o'shani kommunizm g'oyasi bilan keyin dunyoni performatsiya qiladi. 100 yil oldin Trotskiyni ko'tarmoqchi bo'lgani butun dunyoda shu formatga o'tganida. Keyin bu 100 yilga kechiktirildi yana. Tamom vasalom. Maqsad ikkita. Planetani saqlab qolish, demak, uning uchun insoniyat iste'molini kamaytirish, kerak bo'lsa o'zini ham kamaytirish. Ikkinchi shartni g'arbga ekspansiyasini to'xtatish. Hozir real instrument shu turkiylar yoki slavyanlar birgaligi to'xtatadigan. Chunki tarixda Xitoyda tan olingani 5 marta imperiya qilgan turkiylar, shuni yaxshi biling. Menimcha 6 marta, chunki Amir Temur ham bosib olgan 1370-yillar. Undan keyin Fors olgan. 4 armiyasi bilan g'ulomlar armiyasi bo'lgan, qipchoqlar armiyasi bo'lgan, polislar bo'lgan, xristianlar armiyasi bo'lgan. Xristianlarni qoldirmoqchi bo'lgan o'sha yerda. Ular aytgan, "Yo'q, sen bilan nima olamiz" degan. Anaqani Forsni olamiz degan. Keyin anu polislarni qoldirgan, anu Ukrain, Kavkazlar bor-ku. Keyin bu Bayezid bilan urushgandan keyin ular bo'ysunmay qo'ygan. Nimaga ikkita turk xalqi, musulmon xalqi bir-birini boshini yiydi deb. Keyin o'shani qo'zg'olonni bostirgani ketayotganda menimcha fitna bilan o'ldirilgan Amir Temur. Mana bu o'rganiladigan narsa ko'p. Amerikani bizikilar, turkiylar Katta Hindiston deb atagan va avvaldan bo'lgan. Bemalol o'sha nimadan Bering bo'g'ozidan bemalol o'tib kelishgan. Hozir ham 40 km suvda yursangiz, bitta orol kelgan, yana 40 km yursangiz, Alyaskadasiz. Turkiylar territoriyasi bo'lgan. Shuni yaxshi bilinglar. Hattoki o'sha yili ham mos keladi. O'sha eng Yevropaning eng g'arbidagi musulmon mamlakati Ispaniya 750 yillik musulmon mamlakati o'sha yahudiy va xristianlar birligidagi nimasi bilan yengilgandan keyin 1492-yilmi? Ha. Yo 4-yilmi? O'sha yiligina ana shu yili yevropaliklar Amerikaga kelgan o'sha Kristofor Kolumb. Kimin Kristofor Kolumbni daftarchasi yozilgan. Men o'sha Ispaniyadagi o'sha musulmonlar matroslar bilan o'shularning kemasida, o'shularning kartasi bilan, o'shularning asboblari bilan Kubadagi o'sha jami masjidiga doim kelib, birinchi kelib to'xtab tilovat qiladigan joyda 6 oy yashagan. O'sha narsalar faktlarni men keltirib bu tarixchilardan nima qilsam, diskussiya qilsam, nimaga sizlar aldagansizlar, butun dunyo tarixida Kristofor Kolumb Amerikani kashf qilgan degansizlar desa, o'yta aldanmagan, yolg'on narsa yo'q. U yerda yozilgan, dastlab kitoblarda yozilgan ekanki, Kristofor Kolumb izuitlarga Amerikani ochdi degan ekan. Ya'ni ungacha izuitlarga, ya'ni xristianlarga ruxsat berilmagan ekan. Turkiylar tomonidan, musulmonlar tomonidan. Ana shu yili o'sha Ispaniya qulagan yili, musulmon mamlakati qulagan yili. Bu haqida ham juda ham qiziq. O'sha Ispaniyadagi musulmonlarga shart qo'yilgan. Yo xristian bo'lasan, yo mamlakat tark etasan, yo o'lasan. Unisi ham bo'lgan, ma'lum bir qism odamlar ham men xristian bo'ldim deb ham yashirincha uyida musulmon bo'lib bir necha avlod davom etgan. Keyin bari xristian bo'lib ketgan. Bu ham juda ham qiziq. O'sha qaranglar, ispanlar juda ko'p arablarga o'xshaydi. Umuman tarixda boshqatdan o'rganish kerak bo'lgan narsalar juda ham ko'p. O'shaning uchun do'stlar, fikr qilishda, xulosa qilishda buni palonchi narsa yozgan Yazdi, Al-Yazdi bunaqa yozgan kallalardan minora qir deganga g'ozlarni ochib kalla kesar ekan demanglar. Hamma urushlarda kalla nima bo'lgan, kallalarni sanagan. Kallalarni sanash sababi nechta talofatligini ko'rgan bo'lgan. Necha yuz mingta odam o'ldi, nechta o'ldi. Kalla sanagan, uni to'plaganda bir joydan. U ataylab piramida qilib uni ilmga, ilmda intilgan ilmparvarlarni to'plagan dunyodan Amir Temurni kalla kesar qilib turib, Yazdi olib chiqqan.
Onun asosida keyin rassom chizib Ermitajga qo'yib qo'ygan. Turkiylarni pasaytirishdi bu nimasi? Nima uchun o'rislar ham turkiylar pasaytirishga kelmadi? Chunki turkiylar birlashib ketsa, yana kuch bo'lib nima bo'lmasligi uchun. O'shaning uchun Stalin anani yo'q qilgan. Ana Uyg'urlar mustaqillikka ketayotgandagi jahon urushidan keyin hamma mustaqil bo'lishni boshlagan-ku. O'sha delegatsiya Qozog'istonga kelganda yo'q bo'lib ketgan. Parçalab tashlashgan keyin ham ko'ryapsizlar-ku, bu yerda juda ham katta fitnalar ko'p. Dorilar sepishkirashlik davrida ham pagaloni sariq bo'ldi. Undan keyin ham davom etdi qadim davrida hamma o'sha halollarni nima degan terrorist, ekstremist qilib. Endi shu narsa davom etmasligi to'xtasin deyapman men faqat. Endi hozir ilimsiz qilishga, zombi qilishda davom etyapti. Kadrlarni, brak kadrlar chiqarib hamma narsani faqat boylikka nima qilib, liboya biznes xarashar qilib. Kitoblarga yozib, mana nazar qo'y. Undan boshqa olimlar yo'qmi? Real millatparvarlar yo'qmi? Mana gap qayerda. Bizga namuna ham o'sha nazar. Ya'ni o'zlarini ideologiyasini qilyapti. Bular har tomonlama o'sha g'arbdagi boylar bilan biz bir xilmiz, biz o'g'ri emasmiz. Biz ham o'shlaqamiz demoqchi bo'lyapti. Lekin buni butun dunyo biladi. Bu oxirgi yangi tarixdi. I issiqda bosishadi bular hali, ko'rasizlar. Mayli, menimcha shu bilan tugatamiz. Xayrlashamiz. Like bosganlar, comment yozganlarga rahmat. Asosan etimologiyadan davom ettiraylik. Bu bular ba meni fikrlarimni qabul qilishmayapti. O'shani she'rlar ham yozdim. Nima bo'lsa bu bo'ladi endi bundan buyog'iga. Bu xalq bilib qo'y, faqat hammani uyg'otish kerak. Qon to'kilishiga, olovlar yonishiga, keraksiz kuch ishlatishga yo'l qo'ymaslik kerak. Biz aqlli bo'lishimiz kerak. Tushunyapsizmi gap qayerda? Chunki har qanaqa olg'ov dalg'ovlardan klanlar nimalar foydalanadi. Masalan, Qirg'izistonda necha marta revolyutsiya bo'lgan bo'lsa, u demokratiya yoki haqiqiy nimalarga aylangan yo'q. U yo bu klan yoki klan boshlar almashdi. Lekin albatta, har revolyutsiya bo'lganda ular sal chegarasi toraveradi, qizil chizig'i, ya'ni xalq yana ko'tariladi deb turib, sal kamroq o'g'irlaydi. Bu degan siz to'g'ri yo'lga tushdi degan gap emas. Hali ham hatto Qirg'iziston to'g'ri yo'lga tushmadi. Demak, demoqchimanki, biz revolyutsiyaga nisbatan biz jamiyatimiz haqida nima bo'lyapti va nima qilishimiz kerak, maqsadimiz nima? Birinchi o'rinda maqsadimiz nima? Ikkinchidan unga yetish uchun nima qilishimiz kerak? Nima bizga xalaqit beryapti? Demak, eng yagona to'g'ri yechim nimadan iborat? Eng yagona to'g'ri yo'l kam xarajatli va tez amalga oshadigan. Uni Mahmudjon Qo'chqorov o'zini oldingi chiqishlarida bu strategiyani nimada makroiqtisodiyotda, ma'naviyatda, qadriyatlarda, mafkurada nimalar olib chiqish kerak? Ilmda, fanda, ta'limda bular hammasini olib chiqaman. Hech qanaqa bir yerda muammo yo'q. Bir yilda Rossiya, 5 yilda G'arbiy Yevropa darajasiga yetamiz va undan keyin o'tib ketamiz. Odamlar ishonishmasligi mumkin. Bu oddiy yechim. Agar adashmasa, to'g'ri yo'lga tushib olsangiz. Albatta, to'g'ri yo'lni bilmasangiz, siz adashib yuraverasiz mashinada, yo 5 yilda ham yetmaysiz. To'g'ri yo'lni bilsangiz, qo'lingizda GPS bo'lsa yoki karta bo'lsa yoki aniq o'shani biladigan odam ko'rsatsa, tezroq borasiz. Qolganlar aylanib yuraveradi, benzinni ham sarflaveradi, umrini ham, vaqtini ham. Mana gap qayerda. Demak, fikr yana. O'shansa Toshqulov meni xafa bo'lmasin. Toshqulov o'ylasin-da, ertaga javob beradi bu millatni kelajagini barbod qilganligi uchun. Aynan shunaqa strategiya qo'yiladi. Millat kelajagini barbod qilishda ishtirok etgan yoki bo'lmasam o'shanda bevosita boshqaruvda bo'lgan ta'limni sifatsiz kadrlar chiqqan. Nima senga xalaqit berdi jahon standartiga o'tirgan? Yo senda bormi shunaqa kadrlar? Yo'q deydi. Nimaga qilmading? Sen vazifang nimaligini bilasanmi? Ta'lim sifati noyaxshi. Nima qilding deydi. Hech narsa deya olmaydi. O'qituvchilar bolalarni yotoqxonasidan 2.5 kravat qildim. Baribir yechilmaydi-ku, masalan Mahmudjon Qo'chqorov aytgan-ku. Ish o'rinlari yo'q. Hamma o'qishga tashlaydi. O'qishga tashlagandan keyin sen men oliy ta'limga tashlamanglar degani bilan tashlaveradi. Demak, mana naqa qilish kerak. Jahon standartlarida bepul onlaynda o'qib yuraversa senga nima og'irligi tushadi? O'zingning universitetingda ham o'sha jahon standartida o'qitdi-yu, onlaynda ham o'sha Rossiyada gasa debaratlar ham o'qisin. Bir xil diplom ber. Hammasi tan ol.
tamam va salom. Hozirgi millionlar taxt topshirmaydi o'shanda. Hamma ishga ketib ishlab o'qigani yaxshi. Ming marta aqlli kadrlar chiqadi. Ham foydasi tegadi, ham ish bilan band, ham pul yuboradi. Ham jahon standartida kadr bo'ladi. Dumbil kallar deyishim kerak-ku, endi o'zimni zo'rg'a bosib turibman. Yetkizinglar o'sha Toshqulovga. Toshqulovga fikr toshburonini qilib tashlanglar, fikr toshburonini. Fikr toshburonini hech qanaqa nima yo'q deydi. Kerak bo'lsa javob bersin menga. Yolg'onga qurilgan davlat mana Rossiyada ko'ryapsiz-ku, deyapti Islom Mansurov albatta. Bu rivojlanmas formulasi demontaj bo'ladi. Butun SNGda shuni yaxshi bilinglar. Bu mening juda ham haligi nima fikrim. Tushunarli, hammaga javob beribman, javob beribman. Agar birontalaringni ko'rmay qolgan bo'lsam uzr. Xayr, salomat bo'linglar, xayr.